Assalomu alaykum aziz muxlislar. Xabaringizlar bormi? 20 kundan beri Dubaydaman. Uyushli turnirga keldik va hamma musobaqalar o'tgandan keyin nima desa bo'ladi? Dubayga kelgandan keyin bu inson bilan suhbat qilmasdan, intervyu qilmasdan, bu inson bilan tanishmasdan ketishimning iloji yo'q edi. Shuning uchun biz aynan o'sha insonning uyiga keldik, tashrif buyurdik. Bu o'sha mashhur Instagramda mashhur bo'lgan, hozir ko'pchilik sportchilar bilan aloqa qilib, o'sha yaqindagina xabarni berdik Instagramda jangga tayyorlanib kelayotgan Ditto Dilshodbek Umirov akamizning uylariga keldik. Xudo xohlasa, agar hozir kutib olsalar, ruxsat bersalar, intervyu qilamiz. Uylariga keldik. Endi 33-chi etajda turarkanlar. Bizga videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bukmeker Mosbetni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, boks, MMA, futbolda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet saytiga uzkart orqali pul kirgizish va pul yechib olish umuman muammosiz va eng muhimi foizsiz. Shuningdek, Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar va keshbeklar omad silkasida qoldirilgan. Omad silkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obязательно kiring va registratsiyadan o'ting. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Zo'msiz, kelsiz. Qandaysiz? Qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Uzr endi shunaqa yerda kirib keldik. Laysa shokdan qolislar, mana tushunsizlar. Laysa boshcha variant. Boshcha variant. Hozir ingliz tilga o'tdi. Kelinglar, ayon, kelinglar. Keldik mana endi. Kelinglar. Mana sizga ovozingiz. Padarkan menga. Jahozat qildinglar. O, rahmat. Kelinglar. Endi bir yuzlatarsak. Qatta yashiz nima qilasiz deyadingizda? Ha, kelinglar endi. Siz aytgan kanalga o'xshab ichki biroylaringiz qatta turadi. Kimlar? Ha, kim? Ichki biroy bu yerda topa olmaysizlar, u narigi uyda-ku bu. Bu yangi uy emas edi. Lekin qo'yinglar, hamma joyda top kelasizlar uylar, qo'ymaysizlar. Endi nima deydi uy bilan tanishtiring mana, o'tib spalni, spalni kirish foydasi yo'q bari. Spalni nima bor? Ketdi o'zini balkonga chiqamiz. Ha, mana kelinglar. En kelgan odamlar balkonga olib chiqamizda endi. Shuncha anaqa balkonimiz. Chiroyli. Bu chiqali qilishdi. Da, zerkanda romantika qilib o'tirishga yaxshi fontanlar ko'rinadi hammasi. Da. Fontan bassey ham nasib ko'rinadi. Ha, bu fontan ham Dubay mo'li fontani ko'rinadi. Burj Khalifa. En salyut bo'lganda yaxshi yetiladi. Shunaqa. Bu yerda zelenni liniya qilganmiz. O'zimiz ham yaqinlik kelsa o'tirib, gaplashib, choy ichishga. Endi to'g'risi aytsam, bu uy bizni anu luxury uylarga kiradi endi. Bunaqalarni ko'p ko'rganmiz o'shanga. Asosiy ishim ham bizneslardan bittasi uy arendaga berishdi. O'shanga bu yaqinda tayyorlovdi o'zi. Men qo'yilik. Bu tayyorlab arendaga berasiz. Na, arendaga beramiz. Asosiy bir bitta ishimiz shu. Chunki endi hozir hamma uylar oshib ketdi, O'zbekistonda ham uylar oshib ketgani, hozir bu yerda ham Dubayda ham oldindan premier 5% ga osgan bo'lsa, hozir sir bo'lmasa, mana mashina uy mashina markazda joylashgan ekan. Bir oyga necha ming arenda beriladi? Arenda где-то 15 ming dirham, где-то 4 mingdan sal oshadi. 4 mingdan oshadi. Bir xonali uy 4 ming dollarga beriladi. Ha, bir xonali uyda bu hali. Nu hali arendaga chiqmagan, bu endi chiqadi. Airbnb degan programma bor, через Airbnb beramiz. Biz endi hamma yoqda bor-ku, O'zbekistonda ham bor. Airbnb orqali beriladi. O'ylashimcha bunaqa rayonda arendaga berish umuman muammo emas. Yo'q, vobshe muammo emas. Yo'q, yo'q. Chunki biz bu biznes bilan shug'ullanamiz uje. Shu boshqa endi downtown rayon eng Amerikada eng qimmat rayon, Dubayda ham downtown eng qimmat rayonlarda bittasi, chunki simbolik vid Burj Khalifaga qaragan bu juda ham anovi roskoshni rayon hisoblanadi. Endi luxuryga yashayman deganlar shu yerda yashaydi. Endi bizni ko'zimizga to'ygan unaqa joylarni ko'p ko'rganmiz o'shaning uchun. Shunaqa gaplar. Lekin haqiqatdan ham Dubayga, haqiqiy Dubayligini ko'rsatib turgan uy ekan. Rahmat. Endi ko'ramiz, biz kutilmaganda kirib keldik. O'shanga rahmat. Sizga ozgina vaqt bersak, bemalol tayyorlanamiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Biz shu yerda sizni kutamiz. O'zi qo'ymadingiz, qo'ymadingizda shu intervyu olaman, intervyu olaman deb. Oxiri mayli, shu yerda olamiz ham intervyuni. Mayli, ozgina shu yerda, keyin xohlasanglar ofisga o'tamiz, ofisni ham ko'rsataman. Ofisim ham bor bu yerda endi. Yaqinda o'sha videom chiqqan, bilsanglar, Multibank Group bilan partnyorstvoda совместно ishlayman. Treyderlar uchun endi. Biznesingiz haqida va
sportingiz haqida intervyu davomida so'raymiz. Bo'ldi, xarosho, kelishdik. Xo'p bo'ladi, rahmat. Hozirgina vaqtda o'tirib turinglar hozir. Xullas, mana shunaqa Dubay shunaqa joylarida janob o'zbek yigitlar, akalar shunaqa bizneslar bilan shug'ullanib, shunaqa joylarda yashashyapti. Bizim odam ko'ra xursand bo'ladi. Endi hozir Ditto haqida juda ham ko'p mishmishlar bor. Ichiga pulga yetib olay. Kimdir mashinnik dedi, kimdir shikalchi dedi, kimdir pabekta dedi. Hozir haqiqatdan so'raymiz. Juda-ki pabekdami, mashinnikmi endi? Bilmadim endi bunday savollarga qanaqa beraman, endi aylantirib beramiz. Xohlasa intervyu juda ham qiziq bo'ladi. Ko'ringlar. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalliklarga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalliklarga davodan aytib ketilgan. Qanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor? Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyingiz ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashatiradigan nima bor, tashakadigan deyishadi. Sirop, tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topi beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qo'llarimiz aloqaga chiqinglar. Kelsin endi rozi bo'lasiz endi. Bo'ldi aka. Qo'l singan ku endi bilasiz, xabaringiz bor. Ulas Dubayga ham keldik. Qalay bo'lgan kun bo'ldi. Yersizlar, hammasi yaxshi o'tdi. Chotki, chalcholar endi chiqaryapmiz. Ha, mashalloh. Nima gaplar endi? Endi suhbatga keladigan bo'lsak, qanaqa suhbat qilamiz? Ochiqchasiga suhbatmi yoki yo'q, men hech kimdan chiroyli video qilamizmi? Hech kimdan bekitadigan narsa yo'q, zarani tayyorgarlik degan narsa yo'q, siz bilasiz. Boricha gapiramiz, hech nima bekitish yo'q bizda. Prosta siz haqingizda mishmishda ko'pda. Men Dubayga ketayotganimda ham biz o'sha bir-birimizga podpisimiz haqir gaplar etishdi-da. Men nima desa bo'ladi. O'zi aytishadi-ku, de bo'lib xapagarchilik yo'q bo'ladi. Eng zo'ri o'zidan so'ra deyilgan gap bor-ku. O'shaning uchun o'sha maslahatga kirgan holda o'zidan so'rasak nima deysiz? Любой savol bersak bo'ladimi? Любой savol beraveray, men hech nima aniq tanlana unaqa narsa bemalol, men любой savol to'g'ri javob berishga harakat qilaman endi boricha. Avvalambor endi bizlar sport kanali bo'lgani uchun o'sha yaqindagina o'sha qiziqish boshlandi sizni jangingiz haqida. Biz e'lon qildik, Octagon ligasi bilan shartnoma tuzganingizni, keyin e'lon qildik siz jangingiz bo'lishini. Keyin jarohat olganingizni ham e'lon qildik. Mana hozir ko'rib turibmiz, qo'lingiz gipsda singanini. O'zi shu jang qilishingizga nima sabab bo'ldi? Mana hozirgi bilamiz, 38 yoshdasiz. 38 yoshda shu holat haqida gapirasiz. Shartnoma tuzishingizga nima sabab bo'ldi? Jang qilishingizga o'sha nima sabab bo'ldi, o'sha shunaqa niyat paydo bo'lganiga? Endi men o'sha oxirgi marta jang qilganim bilasizlar, 15 yil oldin qilganman Qozog'istonda. Qozog'istonda o'sha paytda pankration bo'lardi. Bizda ham unaqa narsalar ruxsat yo'q edi u paytda. Biz o'zimiz o'sha men trenerim bo'lgan Botir Zokirov degan yangi bo'ldi trenerlar. O'shalar meni qiziqtirgan, sen sposobnosting bor, harakatchisan. Yur boramiz degan. Ular bilan o'sha Qozog'istonga borganman. To'g'risi aytsam, menga qiziq bo'lgan. Qanaqa o'zi nima bo'ladi? Ashshini endi biz ringda urushib yurganmiz, endi ring bilan Octagonni ichi bari boshqa narsada. Endi Boy Bisprail degan nomi bor, MMA degan nom bor. Shu bilan shu Qozog'istonga o'zimizni svoyim xodim ketib yorganmiz, riskka borib. Borganmiz, avtobusda ketganmiz o'sha Chimkentdan Qozog'iston, Qozog'istondan Pavlodarga. O'sha yerga bordik, shu yerda urushdik. O'sha oxirgi marta o'sha yerda urushganman. Bitta yutganman, lekin travma olganman, bo'ldi. Shu bilan to'xtatgan. Chunki bir xil o'tdi, bir kunda oldin MMA da hozir bitta bo'y bilan 3 oy tayyorlanasiz, bitta bo'yga u paytda например, bir oy tayyorlanasiz, lekin bir kunda 3 marta, 4 marta ham urushaverasiz, chunki shunaqa edi u payt. MMA ga qaytishimga sabab juda ham ko'p sabablar bor. Marhum o'rtog'im Murod Xonto'rayev birinchisi, ikkinchisi ukam Hasan Majlimov. O'zi MMA ga kelishimga sababchi ham shular bo'lgan. Ko'chada urushib yurganimda Murod yur, trenovka qilamiz, musobaqalarga chiqasan degan. Hasan Husanlar Majlimovlar o'sha qo'limni qo'yib yurardi stadionda,
oyog'im zo'r edi, no qo'lda urisha olmasdim, stoykada. Qo'lim yaxshi emas edi. O'sha ular bilan qo'yib maqsad to'g'risi aytsam, juda ham ko'plar meni kak bloger deb biladi. Men lekin o'zimni bloger deb bilmayman. Men haqiqatan bilasizlar, sport bilan shug'ullanaman, ikki mahal trenovka qilaman kuniga. Rejimim bor o'zimni. Ertalab shu 6 da turaman, crossfit qilaman, kechqurun shu MMA yo'g'imsa lapuramiz trailer bilan. Xudo xolasi u jarayonlarni ham o'zingizlar kelib ko'rsangiz bo'ladi bemalol. Bizani zalimizni sizlar uchun har doim eshigi ochiq. Shular sababchi bo'ldi. Juda ham ko'p gap bo'ldi. Undan oldin ozgina o'sha internetda har xil shovshuvlar bo'ldi. Qanaqa jangchisan, qachon urushgansan, nima urushgansan. Maqsadimiz prosta ko'rsatib qo'yish. Men 38 yosh bo'lsak ham, hali ham 18 yoshda urushishni bilamiz. Xudo xolasi agar Alloh yo'limiz to'g'ri qilsa, inshaalloh oktagonda kirganda rezultatni ko'rasizlar. Men ko'p gapirmayman. Mehnat qilamiz, Xudo xolasi ko'ramiz. Qolgan Allohdan. Endi siz Dubayda tadbirkorsiz, ishingiz hamma narsa bor. Sport o'zi qaraganda siz uchun yangi anaqami, razilichami yoki nimanidir sportlamoqchimiz o'sha aynan o'sha kritikalar bo'lgani uchun ham chiqib sportlamoqchimiz. To'g'ri aytsam, meni urushimga ota-onam juda ham protiv. Chunki onam o'zi azaldan protiv bo'lganlar. Mana shu nimalarni ko'rib ham o'sha Instagramda ko'rib meni rosa urishdilar. To'g'risi men shu paytgacha onamga gapini ikki qilmaganman. Har doim onam nima desalar xo'p deganman. Bu situatsiyada lekin onamga tushuntirdim. Onajon, meni bu situatsiyada duo qilib poddershka qilmasangiz bo'lmaydi. Sabablar ko'p. Asnavni o'ylari kritika i maqsadim to'g'risi aytsam men pulga qiziqayotganim yo'q. Gonorar uchun ham urishayotganim yo'q. Maqsadim prosta işte odamlar bilsin, işte nima bivshi sportsmen bo'lmaydi. Shuning uchun maqsadim shu qo'limizdan nimadir keladi, prosta ko'rsatib qo'yish, mo'j dakazat qilib ko'rish, bilmayman. Men xoloman shu narsani bo'ldi. Ichimdan xoloman, shu men shu oktagonga chiqib urishim kerak. Mayli, u narsadan keyin ham mo'j kimdir meni yana absurdat qilar. Nima o'zimni o'zi azaldan chiqish niyatim bor edi. Bu yog'iga ko'p sabablar bo'lib qoldi, shu o'rtoqlarim. Inshaalloh nasib qilsa, Xudo xolasi maqsad qo'yganmiz. Men har doim maqsadimga erishib kelganman. Shu Dubayga kelishimdan oldin ham shu Dubayda yashayman. Men haqimda juda ham ko'p va o'zim imenni blog va nima Instagramda aytganman. Qanaqa nima qilib bu yerda Dubayda vijvat qilganman. Dalnishim Xudo xolasi shu maqsad qo'ydik. Shu maqsad sari intilamiz inshaalloh shu. Jangingiz 21 oktyabrda bo'lishi kerak edi. Ha, 21 oktyabrda edi. Biletlar olingan edi. Mani qo'lim 5 oktyabr kuni singan. Men singanini bilmaganman. Travma oldim deb o'yladim. Doktorga borsam nima rentgen ko'rsatmadi. Bint o'rib, trenovka qilib yurardim. O'sha 18 adashmasam uchib ketishim kerak edi. 17-18 biletim bor edi. O'sha biletlar hamma narsa olingan, o'zimga, sekundantlarimga, gastinitsiyalar etilgan. Borishimni uchib ketaman deb vrachim o'zimni bizi sportivniy vrach bor. O'sha o'zimizdan o'sha Nagora zalimdan berilgan vrach bor, specialist. O'shani oldiga bordim, ko'rsatdim. U aytdiki, MRI qilamiz. MRI bu MRT. Bo'ldi dedim, o'sha qilsam, o'sha qo'limni o'sha bar masht singanda o'sha suyak sachraganda, suyak bu yoqqa o'tib qolgan, kichkina suyak. Вообще ko'rinmas ekan, даже rentgenda ko'rinmagan. Vrachga ketdim, ukol qilganda, ukol bergan, men o'tdi qilaman-da, urishuraman dalsha. Keyin kelganimda o'sha operatsiya qilasan, nima qilsang qilasan desam, yo'q, trenerim bilan ruxsat bermadi. Ofitsialni o'sha qog'ozlarni o'tkazib oktagonga jo'natdik. Oktagon bilan kelishgan holatda bizani bo'y faqat surildi. Shu. Qachon bo'ladi endi jangingiz? Inshaalloh hozir qo'lim bitishi yaxshi. Yoshimizga qaramasak ham mana o'ylash yo, ana yaxshi bitiyapti. Nu ko'ramiz inshaalloh Xudo xolasi yo noyabr oxiriga yo dekabrda. Ikkita liga, ikkita o'sha promotion ham, o'sha oktagon ham, ikkalo ham nimada bo'lar ekan Qozog'istonda. Ko'ramiz, Xudo xolasi, men yo noyabr oxiri yo dekabrga. Nu aniq o'sha bu yildan qolmaydi. Jangovar holatingizga keladigan bo'lsak, hozir fizik holatingiz qanaqa? Jangga qancha tayyorlangansiz? O'zi umuman mana shu zalingizga borib, sizni o'sha trenovkalaringizni ko'rsak bo'ladimi? Bemalol zalim, yana bir marta aytaman, eshigim, bilasizlar, ne tolka sizga, даже o'zbek
bolligi ko'piga ochiq qo'limdan qaysi zalda qilasiz o'zi? Men hozir Team Nagoyada qilaman. Endi Nagoyani bilasiz, o'zi UFC fighter bo'lgan, o'sha Nagoyada qilaman. Ular menga hamma narsa qilib berishgan, trenirovka qilishimga hamma sharoitlar bor. Xudo xolasa borganda hammasini ko'rsataman u yerda. Sorry, bro. It's nice. Ko'rsa. Biz atrofni qo'yamiz. To'xtash yo'q. Inshaalloh foyda zo'r bo'ladi. Bizda patriot bor. Bilib qo'yinglar. How much was it? You ready there? How old are you, brother? 52 years old, guys. 50 kilos. Yeah, 50 kilos. Can you show them one more time your body, please? 50 kilos. 52 kilos. I'm not sure what form it is. I want to tell them when I'm 52, I want to send you. That's right. 50 kilos. I'm not sure what form it is. 52 yoshimda ham turishaman. I want to fight. What you think? I can fight when I 50? Yes. Yes, you can fight. You know me, yeah? Yes. What you can say about me? He is a good fighter. Number one. Lots of energy. He works very, very hard, guys. Very hard. You understand? Great Moshki, bu man tez har kun trening qilaman. How many times I'm training per day? Oh, man, maybe 3-4 times a day. No, no, don't jump. Two times. Morning, evening. Morning, evening. No need the light. We don't cheat. Don't cheat. But we train. No cheating. Here's my CrossFit training. Thank you so much. Appreciate my brother. 52 yoshda. O'zini formada. Takshi. Bilishdiki hali sizdan ham qariyalar bor ekan. Takshi, men 38 yoshga kirdi, qaridi, u yoq bu yoq ishni gap kerak emas. Biz hali mehnat qilamiz. 3 ta o'g'lim bor, xudo xolasa. Yana 3 ta o'g'illik bo'laman. Keyin nojni o'ylab ko'raman, qorin qo'yib. Hammaga rahmat. Inshaalloh. Siz qanchadan beri trenirovka qilasiz? Jangga tayyorlanishingiz. Jangga tayyorlanishni undan oldin silovoy upражнениелар qilardim. O'sha mana shu situatsiyalar bo'lgandan keyin именно o'rtog'im, keyin ukam Hasanning situatsiyalari bo'lgandan keyin qaror qildim. Shu maqsad baribir nimadir qilib bo'lsa ham o'sha jangga chiqishim kerak deb. Где-то men o'zi Erkubulan bilan urushim kerak edi, Odilxon urushgan. Bir yildan beri trenirovka qilib yuribman-da. Именно jangga tayyorgarlik qilib. Erkubulan bilan urushayotgan paytim, qovurg'am urushadigan paytim qovurg'am sinib qolgan. Keyin Erkubulan menga ko'p internetda har xil nimalar tashab, endi ularni bilasizlar-ku, ular yaxshi ko'radi anu o'zini ko'rsatishni. Keyin bu yerda Odilxon unga gapirib qoldi. Shu bilan Odilxon urushib ketdi. Odilxon aytdi, "Aka, men urushaman siz uchun" dedi. "Bo'ldi ukam,
Agar aqling yetadigan bo'lsa urush, yutishga o'veringmizdan o'veringmandi. Bo'ldi dedim, urush dedim. Shu bo'yi Odilxon urushdi da Erkin bilan. O'zi men Erkin bilan urushim kerak edi. Mani o'sha imini Erkin bilan billa nima promote qotdi ular. Erkin bilan urushtirmoqchi bo'lishdi. Sababchi Odilxonga nasib qilgan ekan, Odilxon urib qo'ydi uni. Hozir Erkin bilan o'sha vaprosi yopilgan? Bizdan Erkin bilan vaprosimiz yopilgan, lekin vaziyat bilmayman. Hozir yakiba Erkin bilan bilmayman, hozir Octagon ligada ham, nomadda ham, o'tda ham, bo'tda ham urushib yuribdi. Endi u hozir yaxshi o'ziga hype ko'tarib olgan. Maqsad o'sha O'zbekistonda Abdulaziz ukamiz bu urib o'sha nokaut qilib qo'ygandan keyin O'zbekistonda ham keyin obro'si ancha oshib ketdi. Unga hozir spros ko'p. Endi urushadimi yo'qmi uni bilmayman. Lekin urushaman desa, men tayyorman. Mam 21 oktyabrdagi raqibingiz kim edi? U Ozarbayjonlik bola edi, yosh bola ekan, 21 yo 22 yosh bola. Tasha berishdi. Men bo'ylarini ko'rmadim, u yetishdi, Barets bola dedi. Men aytdim, kimni bersanglar ham urushaman dedim. Farqi yo'q dedim. U bola ham urushaman urushaman degan ekan. Bo'ldi, tashlab berdi. Men da dedim, bo'ldi shu bilan. Lekin unaqa anu emas, ko'rdim, Jaydar bolalarda, qishloqda turmush qilib yurgan bolalarda endi. Qani ko'plar, o'zi bilasizlar, yaxshi bayizlar hammasi o'sha chetkadan, qishloqdan qiynalgan holatda chiqadi. Hech kim zo'r holatidan sportsmen bo'lmaydi. Nima sportsmen bo'ladi? Shu oilami boqiy, ozgina harakat qilaydi. Endi elementarni UFC chempion bolalar ham hammasi bilasizlar qatdan kelgan, noldan ko'tarilgan bolalar. Shunaqa. Endi Dubaydagi hayotingizga kelgan bo'lsak, necha yil bo'lib o'tasiz? Dubayga men 2013-yil kelganman. Aylanib ketganman. Shu bo'yi o'sha Dubay oldin televizorda ko'rib yurardim. National Geographic degan kanal bor, bilasizmi? O'shanda ko'rib o'shanda etardim. Hali vaqt keladi. Mana shu Dubayda hatto o'sha Burj Xalifani tegida rasmga tushib ketaman. Burj Xalifa tegida rasmga tushishni niyat qilardim. Ну, niyatim не только amalga oshdi, ortiq bilan 10 barobar amalga oshdi. Ko'rvoz Burj Xalifani tegida yashayman. Burj Xalifada ham yashaganman, Burj Xalifada ham yashaganman. Hozir men uchun Dubay faqat ikkinchi uyim desam bo'ladi. O'zbekistondan keyin. O'zi bu yerga kelib qolish sababi men faqat mish-mishlardan ko'chadan eshitganmiz. Adashmasam Toshkentda o'sha katta janjal qilgansiz. Ko'pchilik qamalib ketgan, siz bu yerga pabekka chiqib ketgansiz. Shunaqa gap eshitganman. Endi odamlar gapiraveradi. Aslida haqiqatdan shunaqa janjal bo'lganman. U janjalda o'sha yerda bo'lganman. Men janjalga bormaganman, o'sha yerda o'tirganman imini situatsiyada i men faqat ajratganman o'tdi. To'xtatishga harakat qilganman. Endi u paytda chunki Dubayda yashirdim. Ertasiga uchib ketadigan kunim edi. O'sha yerda uchib ketganman. Men harakat qilganman, endi bilmaganman bunaqa bunchalik bo'lib ketishini. Ну shunaqa bo'ldiki, rostdan ham keyin men bu Dubayga kelganimda işte yetishdi, seni qidirishyapti, shunaqa ishlar. Vaziyat shunaqa bo'ldi. Lekin vaqt o'tdi, u paytda keyin prezidentimiz o'zgardi, prezidentim o'zgargandan keyin hamma situatsiyalar, chunki spravedlivost bo'ldi, nima haqiqat chiqish kerak edi-ku, bari bu payt chiqmagan haqiqatimiz, endi biz kimnidir kontroliga tushib qolgandir bizmi, kimgadir yoqmagan bizmi, kerak bo'lganmiz, shunaqa ish bo'lgan bizga. Lekin o'sha bizda o'zgarishlar katta bo'ldi, haqiqat shu odam gapirishsa eshitadigan bo'lishdi. Konsulstva bilan savmesni, konsulstva menga juda ham ko'p yordam berdi. Posolstvo bo'tdagi Alisher akalarim hammaligisi qo'llab-quvvatlab rahmat aytib qolaman bularga. Bu ofitsialni bulardan xat qilib, shu men bu shunaqa mendan so'rashdi, nima bo'lgan, hamma narsani aytdim. Shunaqa qilib endi meni bu yerda xarakteristikam yaxshi, noto'g'ri ish qilmaganman, Dubayda muammom yo'qligi uchun alhamdulillah yaxshi tarafga o'zgarib, alhamdulillah hozir yaxshi. O'sha janjalda eshitishim bo'yicha 110 kishi qamalgan ekan. Ko'proq. Ko'proq. Shunda katta janjal bo'lganmi? Endi o'tdi, to'g'risi aytsam unaqa katta janjal bo'lmagan-u, ну ozgina hozir pas situatsiya ish ochirilgan, to'shtu. Kerak bo'lgan hammani yopishgan.
payta. Shunaqa prikaz bo'lgan. Endi hammani yopib tashirdi, bilasizlar-ku, u payta qilmagan odamni ham qildi deb yopib tashagan u paytlari. U payta bizda sistema boshqa, politika boshqa edi. Odamlar gapirishga qo'rqardi, shunaqa. Lekin o'sha voqeadan keyin hali O'zbekistonga bormadingiz. Hozir siz borsangiz muammo bo'ladimi? Yo'q, bemalol bo'ladi. Bu mavzuni yopilgan hammasi. Men chunki agar muammo bo'ladiganda bende konsul tumaniga pasport tumaniga ikkinchi pasport bermasdi. Qizil pasportim bor. Bemalol ko'rsata olaman uni. Shu muammom yo'q, alhamdulillah. Shunday gap eshitganmiz, siz Dubayda Interpol tomonidan ushlangan ekansiz. Endi o'z narsalar bo'lgan, alhamdulillah yaxshilik o'zgarib ketdi. O'sha mavzular ko'tarilgan paytda bo'lganda, to'g'rimi? O'sha mavzular ko'tarilganda bo'lganda. Endi hozir siyosat o'zgargan, hamma yo'q yaxshi. Endi meni o'tdi chunki rostdan ham aybim bo'lmagan. Meni maqsadim ajrat, chunki ikkita tarafni ham tanirdim men. Maqsadim endi ikkita musulmon urushayotganini turib tomosha qilib turmaysiz-ku. Maqsadim ajratish bo'lgan. Shuning uchun men hech kimga o'tdi, hech qaysiga nima ham bermaganman. Pakazan, yoki bu gap bo'lgan, menga ko'pi pakazani bergan, men shu aybdor. Endi hamma o'ylaganki, işte men Dubaydaman. U Dubayda bunga yetsa bir ikkita bolalar men ko'rganman ko'zim bilan, işte shunaqa yetishgan, to'shdi. Meni aybdor qilib qo'yishgan. Lekin men o'ta aybdor bo'lmaganman. Haqiqatan kamerada ham faqat ajratganim, kamerada ham yomon ish qilmaganman. Men harakat qilganman, işte bu yaxshilar munchalik bo'lib ketadi deb o'ylamaganman. De oddiy holat bo'lgan. Ko'chada urushasiz, yarashib ketasiz, xuddi shunaqa holat bo'lganda, unaqa ja ular u paytda shunaqa eng ko'p gap so'z bo'lganda o'tdi. Mana hammasi yaxshiligi, yaxshiligi. Hikmati bor ekan hamma narsaning, alhamdulillah. Ayrim insonlar endi men faqat hozir mishmishdan sizga bera olmadim, chunki o'zingizdan so'rasam, o'zingiz aytsangiz, baribir nima desa bo'ladi. Kecha mehmonda o'tirganimizda bir do'st sizni aytdilar menga. Dedi ishonsang suv uchida tushadi. Yuzga yuzdan so'rab olsang hamma narsa oydinlashadi dedi. Sizni o'sha aytishadi Dubayda bir paytda xabarim bo'lgan, o'sha Malika bozoridagi sotuvchilar bilan ish qilgansiz. I kimdir aytadi o'sha kattalar $1 million, $1.5 million bittasini aldagan. Shunaqa gaplar bormi? Endi agar shunaqa bo'lgan bo'lsa kesin ko'rishilu, gaplashilu. Bunaqa gap yo'q, odamlar bu gapiraveradi endi. Odamlarning gapi gap, lekin unaqa narsa bo'lmagan. Men Malikada ishlaganman. Bizni telefon chiqarardi, telefon olardi. Bizni $1 million telefon hayotda bizga hech kim bermasdi, chunki unaqa pulimiz ham bo'lmagan. Malikadagi hech kim 1 million pul bilan obrot ham qilmaydi. Men 100% uveraman. Chunki Malikada do'kondagi bolalarning o'zi bizga o'xshagan turdagi bolalar mehnat qiladi, ya qilsa ham. Hozir Malikadagi bolalar pishib ketgan. Malikadagi bolalar telefon bersangiz, pulni beradi. U payti ham bizni men Bekzod degan bola bilan ishlaganman. 32 yil 37-chi do'kon. Adashmasam ancha bo'ldi endi u bolaga. Bemalol o'sha bir boladan so'rasanglar bo'ladi. O'sha bola sababchi men telefonchi bo'lganman. Endi Dubayda kimga telefon chiqarishim kerak bo'lgan? Tirichilik qilish kerak, g'izvat qilish kerak. Bu yerda Dubayda harakat qilmasangiz, kunniga o'ldim deganda 100-150 dollar asqot ketadi. O'zingiz ham Dubayda mana necha kundan beri mana o'zingiz bilsangiz kerak. Men ko'rmasdan turib aytaman, sizga ham 3-4 ming dollaringiz ketib qoldi-da hozir mana shu 20 kundami 3-4 ming dollar ketib qoldi. Endi prestayt qiling, mana necha yildan beri yashayapman. 2013 kelgan bo'lsam, уже 10 yil bo'ldi. 10 yildan beri shu yerda yashayapman. Endi prestayt qiling. Yeb ichishim bor, yurishim bor. Men yaxshi yurib, yaxshi kiyinib, yaxshi yurish yaxshi ko'raman. Hech qachon o'zimga pulni ayamaganman. Bilmadim endi. U qolganlar gapiraveradi, mana unaqa ham deydi, bunaqa ham deydi. Agar shunaqa bo'lsa, biz Instagramga o'zimizni mana bunaqa afishirovat qilib, men bu yerdaman, men bu yerdaman deb to'g'risida bir kun keladi, bittasi baribir keladi, qiziqib oladi, so'rab oladi. Shuning uchun bu narsa bo'lmagan gap. Odamlar gapiraveradi. Men gap so'zga e'tibor bermayman. Agar gap so'zga e'tibor berganimda Dubayda nima deydi, davno kasal bo'lib, nima deydi, odamlar bir xil o'zini osib qo'yadi-yu, agar etim bo'lib, birovdan qarz bo'lish ko'ngliga sig'maydi mana bu narsa. Ditto o'zi kim? Sportchimi, biznesmenmi yoki kim deb tanishtirsak bo'ladi o'zi Dittoni? Endi men nima deydi, erkak kishiga 40 hunar oz deydi. Hamma narsani qilib ko'rgan, futbolist ham bo'lganman, taekwondist ham bo'lganman, karatist ham bo'lgan, sportsmen ham. Keyin endi hayot majbur qilgan biznesga o'tib ketganimga shu yoshligimda ozgina qiynalib qolganimda o'sha Parkentskiy bozorda ish boshlaganman. Как раз Rahmat Demurod bilan. Murod bilan chiqdim. Men ishni boshlagan, Murod aytganim ish qilsan, patolog plastik sotaman deganimda Murod
daha o'rgatmagan, Murod bilan boshlagan, Murod chida olmagan, degan bu ishini degan men o'shadan boshlaganman-da endi o'sha keyin biznesga qiziqib ketganman. Chunki hozirgi danni situatsiyada puling bo'lsa, to'g'risan, puling bo'lsa, hammasini hurmat qiladi. Oldinda keyin obro'ying bo'lsa, qiyin hurmat olish. Puling bo'lsa, o'z to'g'ri ham, puli bo'lsa, noto'g'ri ham, puli bo'lsa, to'g'ri bo'lib ketyapti. Hayot shunaqa, pulga taqalib qolgan uchun men ham harakat qilaman, shu bo'nasidan pul topishga harakat qilaman. Shu qatta pul bo'lsa, o'sha yerda orqasidan yurishga shunaqa, nu men o'zimni to'g'ri aytsam bilmadim endi, men sportni tashlamaganman. Hamman o'zini fikri bor odamlarni. Odamlar nima desa shuda endi. Mana shu Dubayga taniqli blogerlar, sportchilar yoki o'sha mashhur insonlar kelsa O'zbekistonda yoki ayrim o'sha ko'cha bolalariga kelsa ham, masalan, ko'ramiz-da endi nomi chiqqan taniqlilar kelsa, kuzatib yurganlar ko'radi, siz bilan ko'rishadi. Unaqa insonlar bilan qanaqa tanishasiz o'zi? Umuman olganda sportchi, blogger, o'sha taniqli insonlar bilan qanaqa aloqangiz bor ular bilan? Ha, qanday desam aka, men biz o'zi bu adamdan qolgan adamdan, adam odatan mehmon do'stlar adam. Men ham o'ylayman, shu uydagilarimdan o'tgan bu. Men yaxshi ko'raman o'zimni, men shu yaqin insonlarim kelsa, men ularni hammasini shunaqa payt taniganman, ular hali bloger emas edi, ular hali nima de emas edi, o'sha taniqli ham sportchi emas. Shunaqa paytdan beri bilaman, o'shani hisobiga ular bilan yaqinman. Endi aytaman, men shunaqa insonlar bilan o'sganman, hozir ular juda ham katta darajada o'rinda yuradi bolalar. Keladi, ko'rishamiz. Menimcha shu endi ketma-ketlik bo'lib ketadi. Например, kimdir sababchi bo'ladi-yu tanishishiga. Shunaqa qilib sababchi bo'ladi. Ko'p kelib yozadi, aka yaxshimisiz, ko'rishaylik dedi. Ko'rishamiz. Endi cheris chiqadi. Mehmon qilib, choy qilib, choypoy qilib. Bilasiz-ku, bizda o'zbekchilik, choyxona yo'q, bu yerda harakat qilamiz, o'sha yaxshiroq joylarga olib borib mehmon qorishga. Chunki Dubayda o'zingiz kelsangiz qiyin. Ma'lum kim bo'lishi kerak. Shunaqa. Murod Xonto'rayev fozi esladingiz. Murod Xonto'rayev bilan o'zi qanaqa tanishgansiz? Murod Xonto'rayev bilan biz shu Milano degan Murod rahmatlining uyi tarafda bitta kafecha bor. Milanami deb esimda yo'q nomi. O'sha yerda tanishib qolganmiz. Yosh bo'lganmiz. Yoshligimiz edi. Ko'chada o'tib turish yurardik. Shu har xil ano brigada ko'rib olib yoshligimiz edi, ana Alaba Ibrat va Altay Ibrat va shunaqa bo'lib ketgan. Endi o'sha bizani bir yaqinimiz yiqqan o'sha yerda o'rtog'im Rojay hamma yig'ib aka-uka qilib qo'ygan payt, o'sha payt o'sha Murodni ham tanishtirishgan, Murod bilan o'shanda tanishganman o'sha payt. Adashmasam Shohruh Reper sizning jiyaningiz bo'ladi, to'g'rimi? Shohruh Reper ammam o'g'li. Adami singillarining o'g'lida. O'sha Shohruh Reper klipida siz ham Murod Xonto'rayev ham qatnashganda? Ha. Bu qanaqa bo'lgan o'sha klip? Xayolimdasan degan klip. Endi men Toshkentga kelganimda, meni adam o'sha Toshkentda litseyda o'qib yurganimda Toshkentda uyim bo'lmagan. Keyin o'sha adam singillari uchun ammam aytganlar, bizanikida yashaversin dedilar. Yashaganman. Shoh bilan bitta xonada. Uyni xonasida katta bo'lganmiz, birga yurganmiz. Bizga Hasan Husan ajralmaydi, shunaqa ajralmasdan yurardi. Ammam aytardilar, qarab yur deb. Keyin shoh bo'ldi, o'sha rep yo'nalishda o'zi talanti bor edi yoshligidan, o'zi yoshligidan o'sha oldin Broadway'larda, ko'chalarda karaoke'lar bo'lardi. O'sha yerlardan Michael Jacksondan shulardan etib o'ynab berardi. Keyin o'zi harakat qildi ko'tarilishiga, keyin ozgina o'sha bu yerdan talchok bo'ldi. O'shanda o'sha Tarona Records bilan bu kontrakt qilib, Tarona Records orqali ko'tarilishni boshladi. O'sha Xayr Bevafoni etdi, undan keyin Balanda klipi chiqdi. Balandadan keyin Xayolimdasan. O'sha Balanda klipi ham Xayolimdasan, o'sha o'tirib turib shoh bilan o'zimizni ssenariyni tutib tashaganmizda. Yodgor akam Nosirov olganlar. Yodgor akamni ham bu payt hech kim tanimaydi. Hozir taniqli eng kuchli klipmeykerlardan-ku bittasi. Shunaqa qilib o'sha Xayolimdasan o'ylaganmiz. U paytda Murod hammamizni bilaydi, ko'rishib turardi. Mani maqsadim iloji boricha o'sha Murod ham chiqsa, hammamiz chiqishimiz kerak edi. Chunki biz chiqmasa aktyorlar chiqadi. Bizga yetishgan eplol islami Murod ham epliman, men ham epliman. Shunaqa qilib shu nimayam Dilmurod Dili degan o'rtog'imiz Murod bilan urushgan bola, u ham kickboxer bola, o'zimiz ham o'rtog'imiz. Bitta begona bolalar bo'lmagan lekin hammasi Delik degan mana bilan Sasha degan qiz yurardi u paytda, Sasha degan qiz chiqqan. Hammasi tanish.
o'tta aktyor bitta aktyor bilasiz kim bo'lgan xayolimda sanda anu Zglad bilan o'ynaydi bittasi soqolli. O'sha bitta aktyor, boshqa aktyor yo'q. Hammasi o'zingiz o'ynaganingiz. O'zimiz o'ynaganmiz. O'sha mani bitta joyida o'sha ingina jahlim chiqib turadigan rasm otgan joyim bor, nimada? Rasm otadigan joyim bor. O'sha rasm otadigan joyimda shohga qattiq yomon qarashim kerak bo'lganda. O'tta shoh bo'lmagan, kamera bo'lgan, orqasida 20 ta odam sizga qarab turibdi-da. Qanaqa qilib olasiz 20 ta odamga? Juda ham qiyin bo'lgan o'sha. Eng esda qoladigan paytlar o'sha. O'sha mashin olasan degan 20 ta kadr o'tdi-da, keyin o'zi oxiri bo'lmayapti, o'xshamayapti kadr. Etishdi, o'xshatmasang bo'lmaydi dedi. Bo'ldi dedim. Hamma chiqib ketsin dedim. Bitta yodgor ekan hozirlar dedim. Shu yodgor ekan bitta qaradim. Yodgor aka sizni juda ham yomon ko'raman dedi. O'sha yomon ko'rishingni ko'rsatgin dedi. Bitta qaraverdim, o'tib ketdi-da. Shunaqa qilib, shunaqa bo'lgan. Murodxon Turayev olamdan o'tganda siz o'sha istoriya qo'ydingiz, post qo'ydingiz, yozdingiz. Oramizda qanchadan muddat aloqa bo'lmadi. Ayrim insonlar suv ichida tushdi. Deb yozdingiz-da. Ha. O'sha Murodxon Turayev o'sha o'tib qolishdan oldin nima holat bo'lgan edingiz oranglarda? Endi u подробно ayta olmayman. Shu oram bilasizlarmi, odam bitta narsaga men hayotimda ubeditsiya qildim. Bari yaqin do'st, o'sha siz bilan boshida bo'lgan do'st haqiqiy do'st. Hech nimangiz bo'lmaganda, pulingiz bo'lmaganda, hech nimangiz bo'lmaganda. Bu bizani ne to'lki Murodni ko'p o'rtoqlarim bilan ham ko'p odamlar fitna qilgan. Chunki ular hammasi ko'tarilgan. Mana mosh meni o'zimda ham ayb bordir bu situatsiyada, men bilmayman. Hayot shunaqa narsa ekanda, anu ko'zingiz yumilib qolar ekan. Oldingizga kelib sizga yaxshi gap, san yaxshisan, yaxshisan, bu yomon desa eshitib qolar ekansiz-da. Men o'ylayman, shunaqa narsaga kirib qoldi bizga. Ne to'lki, men ham o'zimga yarasha ko'tarildim, u ham takzi boshqa o'rtoqlarim ham rahmatli bilan, lekin juda ham qalin edi paytida. U paytda Murodni ham hech kim tanimasdi, meni ham hech kim tanimasdi, faqat shoh tanishardi, reper bilib yurardi hammamiz. Shu ko'chada urushib yurardi, lekin rahmatlini unaqa duh hech kimda bo'lmagan. U hech kimdan qo'rqmasdi. Bu situatsiyada o'rta anta 30 degan desam, ketdi yur yur deb. Yo, bormayman 30 da to'xtab olarni chaqiray desam, yo yo yur yur deb, o'sha yerda urush bo'lsa, men ikkitasi bilan urushsam, u hammasini urardi. Qo'rqmasdi. Shuna xarakterli bola bo'lgan. Keyin mana shu Dubayga ketdim. Men Dubayda endi ora distansiya bo'lgandan keyin bari aqlli ham yo'qolib ketar ekan-da, ya'ni chunki har kuni birga yurgan og'ayingiz, har kuni ko'rmasangiz, uje oldida yaxshi bola ko'tarilishi boshladi, Murod oldida bola paydo bo'ldi. Endi odam kishi menimcha ne to'lki Murod, men o'zimni ham ko'p adashganman deb o'ylayman. Birovlarni eshitib, birovlarni gapiga kirib qolib endi shunaqa bo'lib qoldi. Endi men o'sha o'lib qolishidan 2 kun oldim gaplashuvdim rahmatlikni. Shib gaplashib oluvdik biz. Xudo xolisi ke yaxshi bo'ldi hammasi. O'rtoq ko'rishingiz biz oqibatli biz gaplashuvdik endi. Nasib qilmagan ekanda. Oxirgi marta qachon gaplashdinglar? Shu o'lishdan 2 kun yo'q 3 kun oldin. Gaplashuvda bitta masala bo'yicha gaplashdi-da, samana sizgina menga Murod hatto gapirib qo'ygan joy bor edi rahmatlini. O'shanda ham jahl chiqib bir-birimizga xafa bo'lib qoluvdik. Keyin o'shanda aytuvdi, bari san ukang, mani ukam, chunki Bekzod bilan yaxshi edi ukam, obshatsiya qilib turardi radno ukam. Bekzod trener, Bekzodga o'rgatib yurgan, Bekzod har doim aka-aka deb yurganda Murodni. Radno ukam o'sha ke nima qilasan, yurasanmi, o'tdaman, shuncha vazmoysi bor O'zbekistonda, yonimda bo'lishi kerak edi, endi bo'lmadi shunaqa, endi bo'lmadi, nasib qilmadi. Shunaqa bo'lishi kerak ekan. Endi kimlardir gapirdi, o'tdi, har xil gap so'zlar keldi, Murod orqasidan hayb qilyapti, ko'tarilyapti, o'lgandan foydalanyapti. Alloh guvoh, menga u narsa qiziq emas. Men iskrinni qo'ydim, qo'ygan bo'lsam 3 ta video qo'ydim, boshqalarga o'xshab 20 ta video, 20 ta rasm qo'yganim yo'q. Menga hayb kerak bo'ladigan bo'lsa boshqacha yo'l bilan hayb topa olmayman. Menda muammo emas hayb. To'g'risida. Mana shunchasi hayb qilyapti, unisi bilan urushaman, bunisi bilan urushaman, gap so'z bo'lib ketaveradi u hayb. Hozir urushsa qiziqyapti odamlar. Yo'q, svetoforga chiqib o'ynasa qiziqyapti tursuvda. To'g'risida. Menga hayb kerak bo'lsa muammo emas, hayb qilaveraman. Agar rahmatlining ustidan hayb qilsam g'alati emasmi? Odamlar qaysi kallasi bilan shu gapirishadi bilmayman.
Endi alhamdulillah hozir kichkina o'g'lim Murodni bolalar bilan bitta zal trenovka qilishadi. O'sha ikkita o'g'li bilan. Rahmatlini. O'sha rasmni ham qo'yib qo'yganman Murod bilan. Ko'rsataman. Bizaniku atnashenamizda orada uzilib qolib bir-birimiz bilan ko'risha olmay anon qildik. Bizani bolalarimizga fitna aralashmasin deb niyat qilganman, tilagan bildirib qo'yganman. Iloyi mani bolalarimga hozir ham aytaman. Mana shu bolalarimiz bir-biri bilan aqlli hozir yoshlikda har aqlli boshqacha bo'ladi-da. Tushundingizmi? Yoshlikda pul ham kerak emas, должность ham kerak emas, hech nima ketdan yugurmaysiz-da, iskrinni bo'ladi hamma uchun. Uje nimadir kelib qoladi sizga. Pulingiz ko'payib qoladi, tegizda mashina, obro'yingiz ko'tarilib qoladi, bo'ldi uje. Yoningizda odam ko'payib ketar ekan-da, odam o'zini yo'qotib qo'yganini bilmay qolar ekan. Bu narsa to'lka sastaranni ko'rinadi. Shuning uchun haqiqiy inson o'sha keladi-da, yuziga gapiradi. Chunki u san bilan boshidan bo'lganda, bor aybini aytadi, menga qarasan, o'zingni o'zingdan ketib qolsan yoki kibrlanmasan deb gapiradi-da. Haqiqiy inson. Biz nima qilamiz biz? O'sha o'rinda bo'lsa, biz xafa bo'lamiz, arazlimiz, boray deymiz, bo'l, atnashingni uzilib ketadi. Bo'lmasa o'sha ertaga bir narsa bo'lsa, tobutingizni ko'taradigan inson o'sha. Uyingizga keladigan, ota-onangizdan xabar oladigan inson o'sha. Chunki uni sizga atnashingiz iskrinni bo'lganda hayotida. Yoshlikda hech nimasi bo'lmaganda iskrinni bo'lgan. Men shunaqa deb bilaman. Men shunaqa deb uje fikrlayman. Chunki endi yoshim ham, yosh bo'la emasman. Shuncha narsadan o'tdi. Men shunaqa, men o'zim lichni fikrim bu. Bilmadim odamlar qanaqa tushunadi bu narsani. Lekin menga rahmatlini o'lganidan zarracha hayb kerak bo'lmagan bo'lmaydi ham. Shu jang qilishimga Murod Xanturayev olamdan o'tgani, Hasan Majdiyev olamdan o'tgani edi-vos. Bu o'sha jang qilib o'sha g'alabangizni ularning ruhiga bag'ishlaysiz deb to'g'rimi? Nasib qilsa, Xudo xolisa. Agar Alloh meni yutishimga sababchi bo'lsa, Xudo xolisa, inshaalloh ularga nasib. O'zi niyatim ham bor. Endi Xudo xolisa, u narsani hozir bu yerda aytmoqchi emasdim. Endi shunaqa deganingiz uchun men patriot qilyapman-da. Maqsad birinchi o'chir shu. Endi nasib qilsa, shu bilsin, shu mana shu sportga kelganimga shu bolalar sababchi. To'g'ri, yoshligimda adam olib borganlar, 5 yoshimda karatega. Uni ko'chada urush yurganimda, ey yur deb tortgan bolalar shular. Shular Murod tortgan. Hasan Husanga, Hasan Husanlar kuchli sportsmen, kickboxerlar bo'lgan, o'zidan bilasiz ularni majlim falan. O'sha paytda o'sha ularga qiziqib, ular o'sha aka, davay lapuras, qo'lingizni qo'ying, yo'q-yo' deb ularga qiziqib turib, chunki o'zim yoshligimda talantlarim bo'lgan, salto otib tep yurishlarni yaxshi ko'rardim, vandam kinolarni ko'p ko'rganman, Jackie Chan, Bruce Lee. Shunga qiziqib yurardim. Shuna shu sabab bo'lib ketdi-da. I mana shu daje rahmatli bilan ham, Hasan bilan ham oramizda ozgina nima o'tgan edi. Joy jannatda bo'lsin, nima deymiz. Shunaqa bo'lish kerak ekan, bo'ldi-da. Hammamiz boradigan joy Allohim. Mayli. Adashmasam, Dubayga kelgan paytlaringizda, o'sha boshida Hasan Husanlar bilan birga bo'lgansizlar. Da, birga yashagan biz-bizda, birga trenovka qilardik, shunaqa-da. Bitta uyda yashardik. Shunaqa. Kechira ham o'zini yo'li bilan ketgan. Shunaqa bo'lib qoldi-da endi. Men ozgina Hasan bilan rahmatli bilan oramizda fitna o'tdi. U menga jahl chiqdi, men unga jahlim chiqdi. Shu situatsiyadachi eng zo'r yo'l bilasiz nima ekan-da? Ukam bo'ldi, xafa bo'lmandan deysh ekan-da. Uje afsuslanar ekansiz-da. Bu narsani men yaqinda mana bitta o'rtog'imdan misol qilib bilaman. Izzat degan yaqinim bor, ukam ham, o'rtog'im. Yaxshi bola. Shu o'rtog'im ham, o'rtog'imni ham bizning o'rtamizga sal qoluvdi shunaqa narsalar, bir-birimizga gaplashib ketdi. O'sha bola menga eslatib qo'ydi-da bu narsani. Uni telefon qildi, qachongacha bir-birimizga xafa bo'lib yuramiz dedi. Duvdi uje o'zim xijolat bo'lib ketdi. Ichim bijillab ketdi. Shuncha men afsusdaman, daje takje Murodga ham qilib o'rto qalaysan yaxshimisan demaganimga, taqdi Hasanga ham. Ukam bizani yarashtirmoqchi bo'lgan Shuhrat bor, yaxshi pancher. Pancher. Shuhrat. Yaxshi kuchli kickboxer, nomer 1 bo'lgan paytida, agar Shuhrat darsh ketganda UFC larda urushadigan bola edi. Endi biz aytaman, o'sha paytda bizda bo'lmagan vazmimiz. Bizga davay, davay deydigan odam bo'lmagan, biz o'zimizga qarayotgan. Hozir u davay, davay ukam, mana например, buni qil deb aytamiz biz. Например, chunki bizga bo'lmaganda u narsalar. Agar bizda o'sha paytda vazmimiz bo'lganda, menga ham shu tortib ket deganda tortib ketardim. Hozir vazm o'shtim bor, harakat qilsam unisiga ham, munisiga ham chiqaman. Zo'r organizatsiyalarda urushsam bo'ladi. Ну, men shu narsaga tayyormanmiga. Avval oktagonda urushib ko'ray, ko'ray nima bo'ladi. Yaxshi ketsa, tortib ketsa, men jasoram o'rtog'im urushyapti hozir, One FC da bilasiz.
Mirza Muhammedov. Mirza Muhammedov nasib qilsa. Mana qolayman, men Ramazonni ko'raman, havasim keladi, ukalarimga. Lekin farqingiz siz 38 yoshsiz, biz ancha yosh. Dada. 38 yoshda. Mana Xudo xolos zalga borsiz, ko'rasiz, atsanka qilasiz. Qani, qanaqa trenirovka qilishim qanaqa? Men o'zimga uveriman. Bugun zalingizga boramiz-a? Boramiz. Ofisimga ham boramiz. Qo'l ishingga-ku, qanaqa trenirovka qilasiz? Ko'rasiz, qo'lni qilaman shu. Shuna qiyirman trenirovka. Endi istoriyalarda qo'yib yuraman. Siz vaqtingiz bo'lmaydi, hamma joyda yuribsiz. Endi shu istoriyalarda qo'yib yuribman-ku. Qib amallab yuribmiz. Mana darajada gipslar ham almashtirishim kerak, uje kirib ketdi terlaganda. Qanno, na yuvinib olasan, aniq tura olib dushga cho'milaman. Yo, mana to'g'risi, men uylanishim kerak. Hamma aytadi, nima uylangan, u yo'q yo'q, ajrashganman, to'g'risi. Nima qilaman men ikkita? Chiman uylanganman. Ikkita o'g'lim bor. Birinchi bilan bitta, ikkinchi bilan ikkinchisi bassam. Bassam o'sha rahmatli o'rtog'im Murod bolalari bilan trofki qiladi. Xudo xolasi, mana shu ikkita o'g'lim ham mana shu yerda adasi bilan yashab, mana shu yerda yuradi. Ilm o'shda Amerikaga jo'natamiz. Bu bassam sportsmen qilaman. Bassam lekin kuchli sportsmen bo'ladi. Mana Xudo xolasi bir hozir 6 yil kirdi. 14 yildan keyin Xudo xolasi bassam ham shu UFC'ga o'xshagan, agar UFC'dan kuchli organizatsiya paydo bo'lsa, o'sha yerga harakat qilamiz. O'sha yerda chiqadi inshaalloh. Hozir taekwondoga boradi. Xolas qaraydi hozir. Xolasi ham o'zi chempion kim Yevropa taekwondo. Shunaqa. O'zbekistondagi do'stlaringizni eslasak. Qaysi momentda imindan? Hayotda-da, hayotda. Misol uchun Dubaydagi hayotingiz luxury desa bo'ladi-da, luxury. O'zbekistonda hayotingiz qanaqa bo'lgan? O'zbekistonda yo, yaxshi yurishga harakat qilganmiz, yaxshi joylarda yurishgan. Endi bu yerda men aytdim bo'lib, Shohikida yashirdim u paytda. Shoh уже nimada taniqli bo'lib ketgan. Birga yurardik, menga ham yoqardi taniqli bo'lish. Men kliplarda chiqqansiz, hamma keladi, qo'l qo'yib bering, qo'l qo'yib bering deb. Ungacha bo'lgan situatsiya, men Bokada tug'ilganman, Toshkent viloyati Boka tumanidan, Bokaliman. Alhamdulillah aytaman, juda ham yaxshi oilada tug'ilganman. To'q oilada. Adam shu yoshligimdan bir 9-sinfimgacha adam ish nimadan kam qilmaganlar mana. Hamma narsam bo'lgan. Dendi desam, dendi, sega desam, sega. Yaxshi tarbiya berganlar. Alhamdulillah, ota-onamga men rahmat aytaman. Biz oilada ichmaymiz, hech kim. 3 ta o'g'il, 1 ta qiz biz. Ichmaymiz, chakmaymiz. Bokada o'qidim. Bokada 2-chi maktabda o'qidim. Lenin maktab bo'lardi. U paytda endi anu pionerlar tugab 91-yil maktabga borganman deyman. 91-yil biz mustaqil bo'lganmiz. Adashmasam, shunaqa 91mi, 90mi, 91 man. 91 da. O'sha paytda borganman maktabga. O'sha yerda o'qidim, o'sha yerda 9-sinfgacha bitirdim Bokada. Borsangiz, hali nasibsa borsam chaqiraman mehmonga. Bokaning oshlari zo'r, endi eshitgandirsiz, bilmayman bo'lganmisiz yo'qmi. Yaqindan o'rtog'im Aziz Istitam bitta masjidni quryapti o'tdi. Xudo xolisi yetkazib qo'yapti. Umri uzoq bo'lsa, Aziz Istitam maladezligini yoryapti. Sizga balet qilamiz. Shu shunaqa o'sha bilan sal qoldingiz ham Aziz Istitam bilan urushib ketishingizga menimcha. Qo'yinglar, urushmanglar. Undan ko'ra chetdagilar bilan urushinglar. Shuncha odam bor, urushadi ham. Bitta chidagan bloger aralashib shunaqa bo'lib ketdi. Hozir yaxshi aloqamiz bor. Yoshlar katta ekan, gaplashtiramiz. Aziz juda ham yaxshi inson. Aziman, bilaman-ku men. Azam noldan ko'tarilgan bola-da. Men Alloh beraman desa beradi, harakat qilish kerak. Odamlar gapiraveradi. Uni qilsam, unaqasan, musulmonman desam, unaqa rasmga tushasan. Endi Dubayda yashash oson emas. Aziz bilan bir-biringizga juda o'xshaysizlar-da. Siz ham svobodni, u ham svobodni, misol uchun qozg'a o'rab, ana ani o'zini boshqacha ko'rsatishga harakat qilishyapti. Qanaqa bo'lsa, shunday primoylaringizni ko'ramiz, aziz esit ham primoylarini. So'kishlarim. So'kishdan misol uchun bo'lgan jahlingiz chiqalsa, misol uchun chest ketayotgan yoki bir nima gaplar yozsa, o'zingizni anaq qilmaysiz. Ya'ni priyatni. Da, bemalolda. O'xshaysizlar lekin bu fikrlarga. Da, da, da. Men boyiga savolim kelgan bo'lsa, o'sha O'zbekistonda hayotingizni so'radim. Chunki ko'raman, misol yaxshi joyga kelib, yaxshi hayot, yaxshi mana Dubayda o'zingizga yaxshi hayot qilgansiz-da.
Bo'tdi qolasmi yo vatanga qaytasizmi? Yo, vatanga qaytaman, lekin ishim bo'tdi-ku mana. Xudo xolisa hozir mana shu imini yangi proyekt bo'yicha ishlayapmiz. Yaqinda o'z videolarimni qo'ydim. Inshaalloh nasib qilsa O'zbekistonda ham shu ofislar ochish, O'zbekistonga ham investitsiya kirgizish. Endi O'zbekistonni ham rivojlantirish kerak-ku. Vatanga O'zbekiston takidan rivojlanyapti. No, biz ham ozgina hissamizni qo'shsa, o'sha foydamiz kelsa, bizning davlatimizga bizni foydamiz keltiradigan ish qilsa, men faqat xursand bo'laman. O'zi O'zbekiston bu kompaniyaning hisobi bo'yicha biz ular chunki analiz qiladi, biz katta davlatlarga kiramiz-da. Mendan chiqqan predlojeniya iloji O'zbekistonga kiringlar. O'zbekistonga ofis ochinglar, vazmon yaratinglar. Odamlar ishlasin bizda, ishchi, ishchi kuchi, ishchi yaratinglar. Odamlar bo'lsin, ishlasin, ko'rsin. Miravoy birjalar nima, trade nima? Endi hamma har xil O'zbekistonda tradinglar qilib YouTube'da bor narsani ham o'zbekcha period qilib, odamlar kurslar qilib sotyapti-ku. Uni odamlarning ongini ko'proq yuqori darajaga olib chiqish, to tradingni YouTube'da ham o'rgansa bo'ladi. Analizlarni o'sha professionallar bilan analiz qilish kerak. U trade degani u pul olib turib, pulini ko'paytirib beraman degani emas. Traderlikni o'rgatsa, trader o'zi o'tirib olib turib, yo bo'lmasa yaxshi fund menejerlarga bersa, o'sha imini trade qiladigan bolalarga kelishgan holatda ofitsiallik, chunki bu trade shunaqa narsa, bir kunda milliarder bo'lib ketishingiz mumkin. Bir kunda ishlamasiz qolib ketishingiz mumkin. O'tdi faqat sabr, vaqt kerak. O'tirishingiz kerak shu kompyuterda. Mana bir xil payt asablarim chidamaydi. Telefonimda shu qarab qo'yaman, ochib qo'yaman. Lotlar menga yetishadi. Menda ko'pi trader bo'ldi. Qaysinga napro nima deysanlar desam, mana buni bo'ldi deb ochib qo'yaman. Plusga kirganimdan keyin sizlarni yopaman. Ko'proq xolamayman, 5 ta qo'lni og'zida qo'rmayman, do'st yopaman, sira zakrit qilaman. Tek profit qilib, o'sha topganimni yechib olaman. Mana shu biznesi, mashinalikdan biznesi deydi. Endi aytam tushunmagan insonlar, lekin shunaqangi insonlarni ko'ramizki, aynan shu biznes orqali o'ziga juda katta sustainable qilgan. Bu yerdachi mana bunaqa narsada, traderlar men endi mana fikrim bo'yicha bor haqiqiy trader bor, ikkinchisi u mashinalik trader. Qanaqa u traderlikdan hech nimadan xabari yo'q. Biladi qanaqa trade qilishni, lekin analiz o'sha qayerga ko'tariladi. Ularni o'ziga yarasha imini sxemalari bor-da. O'shani bilmaydi-da, ular odamlarga aytadi, "Kel men senga pulingni ko'paytirib beraman" deydi-da, pulini oladi, trade qiladi. O'shani hisobida yo pul yutqizadi, yo ko'proq pul oladi-da, pulini qaytarib bermaydi, yo puling uxladi deydi, ketib qoldi deydi. Haqiqiy trader hech qachon kichkina risk bilan savdo qiladi bu birjada. Kichkina bir, 1 lot bilan, 0.5 lot bilan, 0.5% bilan ochadi. 0.5% bilan ochadi. Например, bu degani 100 ming dollar puliz bo'lsa, 500 dollar bilan risk qiladi. Tushundingizmi? Investor bilan trader o'rtasida dogovor bo'ladi. 100 ming dollar pul tikkisa ham o'zini shoti bo'ladi investorni. Investor do'stib beradi traderga savdo qilishga uni pulidan. Lekin limit qo'yib qo'ysa bo'ladi. Например, men sizga 100 ming dollar pul berdim, siz savdo qilasiz. Aytamanmi? Agar 20 ming dollargacha risk qil. 20 ming dollar bo'ldim, bo'ldi 80 ming bo'ldi, ish ruxsat bermayman men. Shunaqa. Bizda O'zbekistonda nima qilar? Pulingni ber, oyiga mamuncha protsent, katta protsentlar bishadi. Traderlikda protsent degan protsent hech qanaqa bishat qila olmaydi. Tushunasizmi? Maksimal bilan minimal bilan maksimalning o'rtasini olish kerak har doim. Abishat qiladigan pulni. Chunki siz bilmaysiz qancha pul. Mush 100 barobar topishingiz mumkin traderlikda. Mush 10 barobar, 10% yo 5% bilmaysiz. Shuning uchun ikkita tarafi ishonch o'sha investor ishonchi bo'lishi uchun investor o'zini shotini ochish kerak. O'zini shotidan fund menejerga, ya'ni traderga ruxsat berish kerak trade qilishiga. Qanchadir limit qo'yish kerak. Nabro 80 minggacha. Bizda O'zbekistonda kelisha oladi. Ya assalomu alaykum. Shuning uchun hamma o'ylaydiki, bu traderlar mashinnikilar. Yo'q, haqiqiy trader mashinnik emas. Haqiqiy trader o'tirib, haqiqiy trader pulni sxemani tushuntirib beradi. Qancha risk qiladi, qancha pul yo'qotishi mumkin. Bu risk. Yana hurmatli aytdimman. Любой biznesda ham risk bor. Takzi foydasiga kirasanmi, riskda значит minusga ham kirishing kerak ma'nosiga. O'zbekistondagi shu sohaga qiziqayotganlar, chunki bu hozir trendda bu biznes. YouTube'larga, Instagram'larga kirsangiz, asosan shu sohani ko'p tavsiya qilishyapti. O'zbekistondagi puli bor inson. Qo'shimcha bir 20 ming dollar puli bor tadbirkor. Qiziqib, o'sha pulini bemalol turgan pulini, astrotegida bo'lgan turgan pulini shu sohaga tikmoqchi. O'sha inson nimadan boshlash kerak?
o inson birinchidan nimaga pul tikayotgani, o'zi nima u? Ozgina informatsiya olish kerak. Bu nima o'zi u? Treyderlik u. Bu informatsiya kimdan olish kerak? To'g'ri informatsiyani. To'g'ri informatsiya YouTube'da bor. Tekinga odamlar buni pulga sotadi. Izuchat qilish kerak. Demo variantda trade qilish kerak. Demo degani ochsiz 100 nima 100 minggacha pul beradi. 100 ming dollargacha demo. O'shani trade qilish kerak. U pulni hech kim yo'qotmaydi. O'shani 1 oy, 2 oy trade qilish kerak. Obligatsiyalar o'sha treyderlar bilan maslahatlangan holatda nimandir tushunmasa, qanaqa analiz qilish hammasini bilmasdan turib u qilib bo'lmaydi. Informatsiya olmasdan turib nimaga pul tikasiz? Bu biznesga, например, siz pul tiksangiz, telefonga ham tiksa, biladi-yu, telefondan 30 dollar qoladi, 50 dollar qoladi. Tarjima informatsiya bo'lish kerak. Bu treyder degan, "O, men pul tikdim, treyderlikka ertaga milliarder bo'lib ketdim" degan emas. Lekin bo'lib ketish ehtimoli ham bor. Shu sohaga qiziqib yurgan, shu yangicha biznes trendda baba qiziqish bo'ladi, kimlardir shug'ullanmoqchi. Da. O'sha insonlar shu sohaga qiziqib o'qishni boshlasa, qanchadan keyin samostoyatelni shu ishda savdo qila oladi? Kurs Metascope degan nima bor o'zi? O'sha uchimni center. O'shalar, o'sha u yerda ishlaydigan treyderlar men bilan samestni ishlaydi. Mani kak team, mani gruppam. O'shalar obuchenie qiladi. Obuchenie menimcha 2 oy yo 3 oy. Unda ham lekin ular 2-3 oydan keyin billa treyderlik qiladi. O'tirib olib turib, например, Discordda o'tirib olib turib, Discord degan bilasizmi Discord nima? Discord mana shu hamma odam ulanadi, kak Zoomga o'xshaydi. O'tirib olib turib, qanaqa savdo bo'yapti, nima savdo polni ko'rib o'tiradi. Iloji boricha treyderlar bir-biriga yordam beradi. Pul topishga, pul yutqizishga emas. Agar treyder yutqizsa, pulni qanchadir risk u ham yutqizadi. İloji boricha shunaqa qilib treyderlar bilan ishlagan yaxshiroq. O'tirib olib turib, o'rganib bo'lgandan keyin baribir experience kerak. Odam o'rganishi kerak nima qilayotgan. Men shuncha 1 yildan beri yuribman, men ham ko'p narsani bilmayman treyderlar haqida. Men ham maslahat olaman. Nimani olsam, yangiliklarga qaraydi bolalar, nimalarga qarab, o'sha bozorlarga, rinklarga qarab turib analiz qilishadi. Tushunasizmi bolalar? U juda ham u juda ham bir kuchli narsa bilaman-da, lekin bilsa bu narsani Wall Street kinolar bekorga chiqmaganda, o'sha Wall Streetlar hammasi birjalarda. Bu sohani O'zbekistonda kelajagi bormi, nima deb o'ylaysiz? Konechno bor, bu kelajak bu. Bu 100% kelajak. Bu buni hech kim to'xtata olmaydi. Ertaga baribir uzoq odamlar treyderlik qilishni boshlaydi. Chunki yaxshi pul keladi. Ishlashni bilsa. Agar bilmasa ketdi pul. Treyderlikda nima bilan savdo qilish maslahat beradiz? Kriptami yoki realni? Endi analizga bog'liq. Iloji menda ko'plar tilla bilan qiladi. Endi tillarning narxi unaqa bilasiz-ku endi iloji boricha balans ushlab turadi. Endi shunaqa treyderlar bor, shunaqa treyderlar bor, bozor o'ynatib yuboradi-da. Siz bilasizmi dollar tilla tushadi yo dollar yevro ko'tarilib ular o'zlari pul kirgizib turib bozor o'ynatib yuborishi mumkin-da o'ziga plus qilib. Tushunasizmi o'sha bilasiz-ku anaqa analizlar bor-ku. O'sha siz bilasiz-ku tepaga ko'tariladi. Ular shu o'shani tushirib yuboradi-da, o'sha hamma pulni yutqizadi, keyin bittada ko'taradi. U pul ishlab oladi-da. U yerda katta million obrotlar-da. Men u oddiy 100 ming, 200 ming bilan aytayotganim yo'q. Bozor o'ynatadiganlar ham bor treyderlar. U mirovoy rinok deyiladi. Orada akkuratni bo'la, kichkina-kichkina lotlardan ochib risk qilmasdan pul topgan yaxshiroq deb bilaman. Siz o'zingiz Kola bor, ukam antta Pepsi bor. Siz o'zingiz shu sohada ishlayapsizmi? Men ishlayotgan soha biz brokermiz. Biz o'sha platformani beramiz. Любой трейдер brokersiz savdo qila olmaydi. Broker kerak nimaga? Biz kreditni plecho beramiz. Например, treyderlik qilib o'zim qilaman desangiz 100 ming dollardan ko'proq pul bo'lish kerak. Именно mana shu MetaTrade, MetaTor, Meta5lar. Biz kreditni plecho beramiz. Ya'ni o'sha 5 ming dollar qo'yadigan bo'lsangiz, bu 500 ming dollar degani. Bizani kreditni plechomiz bilan siz bu mirovoy rinokda savdo qila olasiz. Biz o'sha narsani yaratib beramiz. Bizda например, treyderlar har bitta ochayotgan lotiga например 4 dollardan 6 dollar pul oladi. Adil o'ziga pul keladi.
treyd qilsa. Shunaqa joylari ham bor. Hozir Dubayda shu soha bilan asosan shug'ullanasiz. Da, asosan shu. Asosan bitta biznes shu, ikkinchisi mana shu uylar biznesi. Ha, bu yoshlarning ichida ko'pchilik qiziqadi. Ko'pchilik muxlislarimiz yo O'zbekistonda yo Rossiyada. O'zbekistonning muxlislar shu sohaga qiziqmoqchi bo'lsa, qayerga borish kerak? O'zbekiston sohasida qiziqmoqchi bo'lsa, avvalan bor birinchi o'chirib YouTube, ikkinchi masala o'sha Metascope'ga, men например Instagram'da ham ko'p qo'yaman. O'sha ili jam men o'zini yana o'ylashmasam, o'zinikini reklama qilyapti bu deb turib, shu yaxshi o'rgatadigan treyderni topish kerak. Bizda bor, agar yordam kerak bo'lsa, biz beramiz. Endi xudo xolasa nasib kelajakda yaxshiroq bir shu shkola, abuja shkola ham ochmoqchi biz. Bizda bor O'zbekistonda. Unaqa katta emas. 15 ta odamli. Xudo xolasa agar yaxshi ketsa, inshaalloh xudo xolasa o'rgatamiz. Biz kompaniyani olib kirib olsa O'zbekistonga bo'ldi. Biz u yerda ofis ochamiz, u biznes sentrdan kichkina ofis emas, ofisga borsangiz ko'rasiz bizning ofisni. Kichkina joy ochmaymiz biz. Celi biznes senter olamiz. Arendaga bo'lsa, arendaga sotib olish kerak, sotib olish kerak. Uni endi biz o'sha o'zimiz ham partnyorlar hal qiladi. Paka hozir ko'ryapmiz O'zbekiston qanaqa bu narsaga tayyormi yo'qmi. Muxlislar ko'p, endi baba ko'pchilik insonlar Dubayga qiziqadi, bu yerda pul bor, imkoniyatlar bor. Hozir Rossiyada urush. Bizlar ko'p muxlislarimiz migrantlar, chunki men o'zim ham migrant bo'lganman. 10 yil Rossiyada yashaganman. O'zimga imkoniyatlar qilib hozir hammasi yaxshi, lekin baribir shunaqangi muxlislar bor. Biz hozir sport haqida gaplashyapmiz, biznes haqida gaplashyapmiz, lekin ayrim insonlarga shu Dubayga kelish, bu yerda o'ziga imkoniyat qilish, ish topish qiziqdi. Buni endi Dubayda siz ancha yillardan beri yaxshi bilasiz-da. O'zbekistonlik migrant Dubayga kelmoqchi, nima qilish kerak? Birinchi o'chirda O'zbekistonlik migrant kelmoqchi bo'lsa, angliski bilan angliski bilish kerak, majbur. Angliski bilmasa qiyin. Hatto bu ozgina bo'lsa ham ma'lum bo'lish kerak. Nima? Gaplashish, razgovorni rech. Ikkinchi, ozgina pul bilan kelish kerak, chunki bu yerda yashash qiyin. Bu bir oyda ish topadimi yo'qmi aniq emas. I bu yerda hamma narsa onlayn. Onlayn rezyume, CV topshirasiz. Siz qiziq bo'lsangiz, sizni chaqirishadi intervyuga, 3 ta intervyudan o'tasiz. Birinchi oddiy og'zaki intervyu, qayerdansan, nimasan, o'sha именно CV'da, rezyumeda savollar bo'yicha. Ikkinchi keyin qanaqadir bir undan teparroq urib oladi, uchinchi o'sha eng kattasi ruxsat beradi. Shu, shuni bilaman. Tayyor bo'lib kelish kerak, baribir angliski bo'lmasa qiyin. Migrant keldi, o'ziga ish qidiryapti, ish topdi ham deylik. Xo'p. Bu yerda joylik necha pul bo'ldi? $1000. 800 ming dollar atrofida. Dubay sharoitiga kam emasmi? Kam. Qanaqa imkoniyatlarga keyinchalik ham erishish mumkin? Masalan, qanchalik oyligini oshirish mumkin? Endi smotri, qaysi kompaniyalarda o'sa degan kompaniyalar bor, bir xillarda o'smaydi degan kompaniyalar bor. Masalan, obrazovaniyasi yo'q inson. Qanaqangidir bilimi, hunari yo'q. Qatkada kirdi, ishlayapti. Savdo sotiq bo'lsa, например, yaxshi o'sha retail kompaniyalarga kirsa, именно mana bu etiklar oddiy, misol Louis Vuitton yoki Gucci shularga kirsa, u yerda oyliklari adashmasam 3000 4000 dollardan boshlanadi. Yaxshilasangiz ko'tarilib ketasiz. Targ'ib centrlarda ko'ramiz, o'zbeklar ishlayapti. Bu yerda zo'r bo'lib ketgan Apple'da zo'r o'zbeklar bor, o'zbeklar oyoqda bo'lib ketishgan. Ularni ular Apple'da ne tolka oylik oladi, ham Apple'dan protsent oladi. Qanaqadir aksiyasini sotib oladi. De ular oylikni polni bermaydi. De ularga qanchadir protsentda aksiyasini sotib oladi. O'sha aksiyadan ularga yana pul tushadi. Ertaga Apple aksiyasi bilasiz endi. Oyma-oy oshib ketaveradi. Shunaqa. Bu yerda yana boshqa o'zbeklar bor, boy o'zbeklar bor, imkoniyati ko'p o'zbeklar bor. Bu yoqqa kelgandan keyin, yaxshi joylashgandan keyin endi kimdir qoladi bu yerda, kimdir O'zbekistonni esdan chiqaradi, kimdir O'zbekistonni esdan sog'inadi, baribir O'zbekiston uchun nimalar qilishga harakat qiladi. Siz qaysi biridansiz? O'zbekiston mashqga joylashib, mashqni qolib ketganmi yoki O'zbekistonni eslab, O'zbekiston uchun nimalar qilib qaytarganlardanmiz? Men yana bir marta aytdim-ku, O'zbekistonga inshaalloh harakat qilaman, nimagadir qissamni qo'shish, yaxshi taraf o'zgarish. Ya'ni bizda hozir rivojlanish ko'p, prezidentimiz shuncha vazmon ziyorati beryapti. Vazmondan yaxshi foydalanish. Foydalanib qolish kerak. So'raganim, shu yerda bir insonni ko'rib qoldim, o'sha O'zbekistondan shu yoqqa kelib, o'ziga bir sharoit qilib, biznes qilib, O'zbekistonni qoralab, yomonlab, qo'pol qilayotgan, palaskatsiya qilib yurgan bir tadbirkor eshitib qoldim. Uchta odamdan eshitdim. O'zim ham gapirganman, uni so'kib, ma'lumotimiz uzilgan. Nima deydi O'zbekiston? O'zbekistonni yomonlab, men O'zbekistonni yomon ko'raman. O'zbekmi? O'zbekiston fuqarosi? Mana yaqinda bitta sportchidan eshitib qoldim.
O'zbekistonlik misan, o'zbek misan desa, men O'zbekistonga hech qachon qaytmayman, o'zbekman demayman. Men xususan men o'zbek emas. Millati o'zbek emas, lekin o'zbekistonlik. Men uni lo'li deyman. To'g'risida, haqiqatan lo'li. Non ko'radi, mashta biznes qiladi. Shunaqa insonlar ham bor ekan. Ham u inson bilan biz ancha oldin ko'rishganmiz, yana bitta o'ziga o'xshagan non ko'ra ana bu ko'l ko'ri qonanada topadik. O'zi ikkita non ko'ri o'tirishgan edi, bir gaplashgan edik. Abijinni hayotdan ham O'zbekistondan ham shunaqa insonlar ham bor ekanda. Dubayda ko'pmi shunaqalar? Men lekin unaqalar uchratmaganman. Men patriotman, men O'zbekistonni juda ham yaxshi ko'raman. Bilasiz-ku, videolarimda ham bor, men u bilmadim endi qanaqa qilib u vatanni yaxshi ko'rmaslik mumkin. Kindik qoning to'kilgan. Bizda nima kamchilik bor? Hamma narsa bo'lsa, to'rtta havo, Dubayda nimasi yaxshi? Dubay faqat issu. Prosta rivojlangan shaharlarni o'zi kiradi, hamma investitsiyalar shu yerda, mana shu yerda tirichilik qilib, pul topib oila boqsa bo'ladi. Ertaga biz yana O'zbekistonda ham bo'ladi, bo'ldi sekin-sekin, hammasi bo'ladi. Uni qanaqa qilib u vatanni yaxshi ko'rmaslik mumkin, men tushunmayman. Men vatanimni juda ham yaxshi ko'raman. Qanaqa qilib yaxshi ko'rinsa, ota-onam o'sha yerda, hamma o'sha yerda o'rgangansiz, ovqatini yaxshi ko'rasiz. To'rtta faslimiz bo'lsa, men bu yerda qish ko'rmaganimga qancha bo'ldi hisoblayman. 2013'dan beri qish ko'rganim yo'q, qorni ko'rmaganman. Anta iskustunni qorni bori ko'raman, Everest bo'ldi. Unda ham iskustunni boshqa, haqiqiy boshqa. Bilmadim endi, u unaqalar men bilmadim, pasportini o'zgartirsam bo'lmasa, bo'ldi. Nima qiladi u? Bizga qiziq emas u. O'zbekligingizni bilib gapirdimi shunaqaga? O'zbekligim bilib, o'zbekcha gaplashib, menga shunaqa tegaman endi O'zbekistondaligim deydi. O'zbekistonni yomon ko'rishini men o'shandan keyin shumanasi deb so'kdim. Endi prosta shunaqa insonlar ham bor ekan-da. So'kin nima qilasiz? Yuraversin, bo'ldi o'sha. Shunaqa nonko'rlik yig'ilib olgan joymi ekan shunaqa bormi? Yo'q. Chunki o'shanda o'tirganimiz o'ziga o'xshagan nonko'rni olib keldi yanada. Patriotlar ko'pi ko'rib olsam, mustaqillikni ham bo'ldi. Bayroqlarimizni O'zbekiston bayroq olib yurish Dubayi o'zida qiyin. Milliy politsiyasi gapiradi. U nima ishlar qilib tashlayapti bizani o'zbeklar. Malatsi, men faqat xursand bo'laman bolalar shunaqa ishlar qilsa. Например, mana men ham niyatim bo'lgan, men endi boshqacharoq qilib qildim. Например, mustaqilligi. Hamma, lekin men hayron qolaman. Bizani patriotlar ko'p, lekin O'zbekistonda men ko'p ko'raman-ku. Chet davlatlarda qancha bizani patri O'zbekiston. U O'zbekiston yaxshi ko'rmayman. O'zbekiston yaxshi ko'rmaydigan odam menimcha yo'q bo'lsa kerak deb yurardim. Sizdan eshitib hayron bo'lmayman. Shunaqa ham bor ekan. Ha, mayli. Nima deymiz? Pasportini o'zgartirsin, bo'ldi. Qaytli Dubayda yuradimi? Ha, Dubayda. Ha, bo'ldi. Dubay pasportini o'g'irursinlar. Yurursin shu yerda. Shunda siz bilan ko'k sportchi sifatida suhbatlashgani keldik-da. Aha. Endi Muxlisdagi o'sha oxirgi ketgan yangiligimiz. Jangi sanasini qachon belgilanadi? Belgilanadi, shu menga bog'liq emas, u oktagonligiga. Buningcha qo'l tuzalishi kerak. Men qo'lim uzi, nima 2 haftadan keyin tuzaladi. Men tayyorman. Noyabrga bersa noyabrga, agar dekabr desa dekabrga. U menda emas, u kartni matchmakerlar qiladi-yu, matchmakerlar qachonga desa o'shanga. Men tayyorman. Endi men sababli buni to'g'risi aytsam, oktagonligi minusga kirdi, chunki menga bilet olishgan, hamma narsani qilib berishgan edi. Endi kuydi-da, baribir atkas qilgani bilan kuydi u degani. U oson emas, gasinz etib qo'yishgan, menga hamma obstanovkalarni qilib qo'yishgan, men bora olmadim. Endi ular qachon desa shu xudo xolisi ko'ramiz. Ularga zayt oktagondagi jangi haqida nima deysiz? Qaysi jangi imminda? Shu Erkin Bulan bilan bo'lgan jangi. O'zi umuman Odilxonni hozirgiga o'sha trendda bo'lib turishi, endi ko'pchilik o'sha endi ko'pchilik emas, endi kommentariyalarda o'qiymizki, o'sha kimdir haqiqatan tan berdi, o'sha shunaqa qilganiga, shu yutib olganiga o'zini imkoniyatidan ortig'ini qildi-da. Ha. Hech kim ishonmagan edi. Men o'ylashimcha bunga faqat ota-onasi ishongan edi. Ha. I shunaqa holatda ham mana shunaqa g'alaba qozondi-da. I ba'zi negativchilar bor ekan-da. Ha. Mana shu Odilxon haqida, shu g'alabasi haqida nima deysiz? Odilxonni men o'zi taniganimda, Odilxon juda ham hayotda skromniy bo'ladi. U internetda, u internetda Odilxon, u hayotda o'zi juda ham oddiy bola. Onam sababchi Odilxon bilan tanishishimga. Chunki Odilxonni opachasi, radno opachasi, onamni kak singillari bo'lgan. Shunaqa qilib menga chiqqan, keyin aka bo'ylarimni ko'ring, ko'rdim. Mendan xabar olib turardi, uyimga borardi, ota-onamdan xabar olib turardi. Juda ham mehribonligini ko'rib turib, men aytganman Odilxonga, xudo xolisi ukam, vazmoniz bo'ladi. Urushasan, san ham
deb turib turib, bu unda WEF da urushib yurgan payti edi, o'sha WEF mi? Qirg'izistonda urushib yurgan. Unaqa kuchli organizatsiyada emas u, keyin aka shu oktagonda urushmoqchi deganman, bo'ldi deganman, Parvizga ketganman, Parviz bilan Foruxga ketganman, ikkalov ko'rishib olib, bu yoqqa o'sha kontrakt bo'lib ketdi, o'sha orada bitta bo'y bo'ldi. O'shanda bo'ydan oldin u menga aytdi, aka nima deysiz, maslahat bering. Agar Erkubulanga vazif tashlamoqchiman, urushishga kuching yetadimi, aqling yetadi degani uchun bo'ldi deganman. Keyin o'sha birinchi bo'yidan keyin u Erkubulanga nima vazif tashlagan. Keyin Erkubulan qabul qilib, mana qa ajatas bo'ldi. Urushishga keladigan bo'lsa, irodasi kuchli ekan, ishongan ekan, harakat qildi, Alloh berdi. Chunki men rosa qo'rqdim. Unga aytdim, "Ish nimani o'ylama, urush faqat, urush, joningni o'sha nafasing tugaguncha urushgin" dedi. Alhamdulillah yutib oldi, ko'rgan bo'lsanglar hamma xursand. Xeytirlarga keladigan bo'lsa, ular gapiraveradi. Ertaga bunaqa bo'lib chiqsa ham, bunaqa edi deb yuboradi, shuning uchun ularning gapiga e'tibor berish kerak emas. Ularning gapiga prosta kulib turib, "Ha, bo'ldi" deb turib, prime efirda so'kkanimdek so'kish kerak bu. Suhbat uchun sizga kattakon rahmat. Rahmat sizga ham. Xudo xolos janglarni kutib qolamiz. Xudo xolos. Sizlarni kutib o'tdi, ishlaringizga. Inshaalloh xudo xolos. Endi bugun kechpay xudo xolos zalingizga boramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ofisga ham boringlar. Ofisga ham o'tinglar. Bo'ldi. Xudo xolos, ofisda ham qilamiz. Sizga o'z Dubay yoqdimi? Dubay yoqdi-yu, qimmat ekan-da. Qimmat, oson emas. Bitta boylar makillab qolsa kerak. Turkiyaga qochib ketishga, Turkiyada yaxshi-da, arzon hayot. Turkiyaga boshqa davlatlarga ketib qolsa, hozir endi lekin Rossiya yaxshi bosib ketdi. Hamma Rossiyani boylab o'tdi. Ukrainani boylab o'tdi. Ofisimiz ham bo'pti, davom nimada? Biznes payda o'zaro ofis. Xolos o'z ko'rsatdi. Ha, shu. Zan ofisi ham reklamalar eng sentrda turadi. Shu reklamalarni o'ziga oyiga, oyiga 30 ming dollar pul to'laymiz. Marketing, sayt qiling. Sportdan aralana. Sayt. Bu sayt aralanas. Ayam, burch hali to'g'ri. Ash bizam o'pishan to'g'ri. Nomi bor. Etaj 36 damsizlar? Ha, 37 bo'libdi. Ey, shu zdaryami? Da, va shu tepadagi mash. Tak, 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 tak. Qisqacha ofis haqida ma'lumot bersangiz. Adashmasam bu kompaniya nomi Multibank Group bo'lsa. Multibank Group deganini ko'rdik. Da, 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 Multibank Group. Bizda brokerskiy kontora biz. Biz treyderlik qilmaymiz. Lekin kimdir investitsiya qiladigan bo'lsa, agar treyderlikdan xabari bo'lmasa, biz tavsiya eta olamiz treyderlarni. Men treyder bilan gaplash, men bir treyder, например, ishlaysizlar, lekin ularni oldi berdisi, shartnomasiga kelishmaymiz. Ikkita taraf o'zlik kelishib oladi. Nima biz faqat tavsiya bera olamiz. Biz yana bir marta aytaman, biroz biz broker. Biz broker, biz kimdir agar o'sha nimada birjada savdo qilmoqchi bo'lsa, o'zidan o'zi kira olmaydi, broker kerak bo'ladi, через broker kiradi. Biz o'sha nimani brokerlikni qilib beramiz. Brokerning vazifasi nima? Broker kreditni plecho beradi. Kreditni plecho degani hamma ham 100 ming dollar bilan nimada dunyo bozorida savdo qila olmaydi. 100 ming dollar pul yo'q. O'sha biz kreditni plecho beramiz. Например, 1000 dollar bo'lsa, 1000 dollar degani 1000 dollar demaylik, mayli, 5000 dollar, 500 ming dollarligacha kreditni plecho beriladi. Biz 500 ming dollargacha bemalol savdo qila olaydi. Shu bizani vazifa kak garant bo'lamiz, shu bemalol o'sha odam savdo qilishiga. Misol uchun bu sohani tushunmagan odam, lekin hozir aynan trendda bu soha, bu biznes qiziqqanlar bor, puli bor, lekin qiziqish uchun ham qo'shilmoqchi bo'lganlar bor, yoki bekorchi pulini qo'yib anaqa shu sohada pul ishlamoqchi bo'lganlar bor. Mana shularga, shu insonlar sizga aloqaga chiqsa bo'ladimi? Menga emas, men o'sha yana bir marta aytaman, Metascope degan Instagramda o'zimiz ham profil bor. Biz har hafta webinar qilamiz. Tekin webinar, pulga emas, tekin Zoom orqali yoki Discord. O'sha yerda именно fan menejerlar o'tirib turib, o'zbekcha tilda qiladi. Hozir biz
bizde de 5'te traderimiz var, Uzbekistanlı bolla, juda ham kuchli. Dubai'da. Dubai o'zida, shu yerda team. Chunki osonroq bo'ladi nimaga. O'sha masala именно o'sha traderlar o'zlar webinar o'tkazadi. Webinarda YouTube'da именно savol-javob. Kimga nima qiziq bo'lsa, hammasiga o'sha webinar paytida o'sha qanaqa pul tikish, qanaqa foyda olish. Birinchi o'chirtda men pul tikish demayman. Birinchi o'chirtda ular informatsiya olsin. Nimaga investitsiya qilyapti? Bu nima o'zi? O'sha haqida. Ozgina tushunchaga ega bo'lgandan keyin bemalol bu yo'g'iga o'sha bemalol treyderlar bilan biz faqat shu brokerski nimasini ta'minlab beramiz. Traderlar bilan o'zligi, fund menejerlar bilan o'zligini biz kelishtirib qo'yamiz. O'zligi kelishib oladi. Qaysi protsentda qanaqa ishlaydi? Kimdir 70 ga 30, kimdir 30 ga 80 ga 20 ishlaydi. U investor bilan trader o'zini orasidagi gap. O'z bu biznesni kimlarga tavsiya qilasiz? Investitsiya anu kimdir mana pulini например, aylantirmoqchi bo'lgan insonlar, biznesmenlar bo'lsa, например, turgan puli bo'lsa, biznesga. Например, bu yerda Dubayda 50 ming tarni uyga pul tikdi deyli uy. Dubayda investitsiya uyga 7% yilligiga beradi. Bu degani 100 ming dollarga yilligiga 7 ming dollar. Lekin, o'tda ham baribir risk bor, o'tda ham pul yo'qotishlar bor. Chunki har doim ham siz rent qila olmaysiz uyni. Arendaga bera olmaysiz. Bu bir. İkinci mesele yıllık kvartplata var. Yıllık kvartplata, например, uzun mu uylarımdan kelib holatda olib chiqsam 7000 dollardan 15000 dollargacha yıllık kvartplata var. Nimaniki, uylaniki, o'zining kvartplatasi. U narsani ko'tarish, svet, diva. Endi men arendaga bergan uylarim, svetini hammasini o'zim to'layman-da, endi shunga yarasha olaman. Lekin bir xil payt rent bera olmaysiz. Uddan ham yutqizasiz. Например, 100000 dollar bo'lib ketdi-ki, bu yerda oyiga 7% dan balandroq i даже shunaqa sdelkalar bo'lib ketishi mumkin. Agar trader kuchli bo'lsa, 30%. To'g'ri, nedvijimizda yiliga 7% bo'lsa, bu sohada oyiga 7% bo'ladi. Da, i yana bir marta aytaman, nedvijimizda pul tikib qo'yasiz, rentga berib bir xil payt sotib yuborasiz, pul kerak bo'ladi. Bu yerda traderlar bilan siz kelishasiz, например, 100 ming dollar pul tikayapman desa ham, 100 ming dollar tikkanda ham например, o'sha qanchadir miqdorda pulni yutqizishni qo'yib qo'ya olasiz. Na, ya'ni limit 100 ming dollar bo'lsa, 80 ming dollargacha uje minusga kirsa, bo'ldi, siz to'xtatasiz, pulni yechib olasiz. Trader yaxshi emas bo'lib qoladi, yo trader o'zi endi riskka bog'liq, lekin aqlli trader hech qachon katta lot bilan ochmaydi sdelkani, kichkina lot bilan. Hozirgi sizning traderlaringiz plusdami? Plusda. Da, plusda. Uje kelgan mijozlar o'sha tikkan puli ko'payapti, to'g'rimi? Da. Na elementarni u narsalarni Instagramda ham ko'rsatganman, Instagramimga ham o'tsa, например, o'sha webinar bo'lgan paytda biz o'sha polniy istoriya har bitta sdelkaning istoriyasi bo'ladi. O'sha istoriyalarni ko'rsatamiz. Lekin men har doim plusda chiqmaysiz, minusda chiqasiz. Lekin bolalarning o'zini strategiyasi bor. O'sha strategiya bo'yicha ishlansa, har doim plusda chiqasiz. O'tib yutqizish ham bo'ladi, yutish ham bo'ladi, lekin bar plusda chiqasiz. Ya'ni bir oy ichida trade qiladi. Bir oydan keyin necha pul yig'ilgan bo'lsa, na bir 20 ming dollar pul topgan bo'lsa, trader bilan siz kelishgansiz, na bir 70 ga 30 bo'lsa, o'sha 6 ming dollarni berasiz, 14 ming o'zingiz olasiz. Investor shunaqa. Bu soha bilan, aynan shu biznes bilan O'zbekistonda yashab turib ham siz bilan ishlab yoki o'sha qanaqangidir anaqa o'sha Dubay orqali ishlasa bo'ladimi? O'zbekistonda tur. Bo'ladi. U prost bu onlayn hammasi. Onlayn. Onlayn. Yana bir marta aytaman, biz o'sha akkaunt ochib beramiz. O'sha akkauntga pul o'zini shoti, o'zini paroli, o'zini pasporti bo'ladi. Bizda именно sug'urtamiz katta. Agar ertaga bizning kompaniya bankrot bo'lgan taqdirda ham pulingizni sug'urta to'lab beradi. Shu keyin o'sha ochgan edi, shotingizga pul tushgandan keyin u siz o'zingizning ixtiyoringizda bo'ladi. Siz trader bilan gaplashganingizda traderga faqat do'stib berasiz. U sizning pulingizdan foydalanib savdo qiladi. Kelishgan holda. Yana bir marta aytaman, limit. Agar u siz 100 ming dollaringizni 80 mingga tushirib qo'ysa, avtomatik o'z sdelka to'xtaydi. To'xtatasiz, 80 mingni yechib olasiz. Risk bo'ladi. Любой biznesda risk bor. Shunaqa. Siz o'z qanchadan beri bu soha bilan shug'ullanasiz? 1,5 yil bo'ldi. 1,5 yil.
Ben uzun zaman hali geçe örgüyorum ben. Çünkü traderliğini mükemmel derecede örgüyorum şu anca vakit gerek. İyi sabır gerek. Sabırlı gerek. Bu anlamaz onu. Oturuş gerek. Kompüterde yani, onu oturup şu saatle boş etti buluşuyuz gerek. Analiz bolla, analiz kılış gerek. Çünkü ben uzun zaman fund manager traderlerim var. Ular bilan kelishgan holda ulardan so'rab turib, bar maslahatlashib turib, o'zim sdelka ochaman. O'zimda ham akkauntim bor. Ko'rsatib ham berishim mumkin o'zim akkauntim. Ha. Mana hozir shunaqa ofislarda, Dubay shunaqa markazlarida o'tirib, shunaqa hayotda yashayapsiz-da. Hozir yo'lda ketayotganimizda o'sha O'zbekistonda o'sha bir paytlar qiynalgan vaqtlaringizni eslaysiz-da. Ha. O'sha vaqtni eslab, hozirgi vaqtni Ozga holat bilan solishtirsiz. Nimalar o'zgardi? Shukr qilasizmi? No, alhamdulillah. Bitta narsaga ishonardim, to'shtu. Odam agar harakat qilsa, to'xtab qolmasa, hamma narsaga erishadi. Yiqildingmi, bu degani o'zi sinding degani emas. Turib-turib darsga yurish kerak, tepaga qarab, как говорится, angliskida step by step, zinama-zina, sekin-sekin. Baribir qoqilasiz hayotda. Bu hamma narsaning hikmati bor. Qoqilishlar ham faqat plusga olib keladi. İma rahmat etib qolaman hayotimda shunaqa insonlar bo'lgan menga juda ham ko'p yomonliklar qilishgan, qoqilishimni xohlashgan, o'zim darajada yaqin insonlar bo'lgan, shuda menga yomonlik qilishgan sastarani. Ular o'shalardan men ko'p narsaga urok olib, hayotimda ko'p narsa o'zgardi. I ular bo'lmaganda men shu darajaga erishmasdim deb bilaman. Shuning uchun men ularga faqat rahmat aytaman. Shu ayrim insonlar aytadi 30-35 yoshgacha biznes qilsang, qolding, u yoqqa harakat qilding kelmaydi dedi. Siz mana 38 yoshda o'z uchun yangi bo'lgan biznesga kirib, nima desa bo'ladi? O'ziga yarasha omad kelishdingiz-da shu sohada. Shunaqa insonlarga 35 yoshgacha biznes qilsang, qolding, u yoqqa uje xohish bo'lmaydi deyshadi. Sizda shunaqami yo? Yo'q, men o'zim motivatorman. Men o'zim motivatsiya beraman. Men bilamanki, to'shtu agar bu qattan chiqadi bu motivatsiya. Odam kishida yaxshi yashash uchun sel bo'lish kerak edi. Yaxshi yashash bu nimadan keladi? Bari pul, hamma narsa pulga taqaladi. Agar to'g'ri ko'plar aytadi, pul hamma narsani rishat qilmaydi. Hozirgi zamonda pul hamma narsani rishat qiladi. Puliz bo'lsa yaxshi joyda dam olasiz. Puliz bo'lsa yaxshi restoranda ovqatlaysiz. Puliz bo'lsa yaxshi uy qurasiz. Puliz bo'lsa bolalaringizga yaxshi qara olasiz. Bolalaringizga yaxshi bilim bera olasiz. U o'zi shunaqa oldin boshqacha edi hozir lekin hamma narsa pulda qaralgan pul bilan o'lchanmaydi lekin hamma narsa o'sha yaxshi hayot yaxshi yashash uchun faqat stremitsiya qilish kerak yaxshi pul topish kerak siz yaxshi yashashingiz uchun qancha kerak bir oyiga pulmi endi menga ko'p kerak emas yetadi u narsa aytmay qo'ya qolaylik men lekin kunlik rasxodim 100 dollar Agar mehmonlar kelib qolmasa, o'zim rasxodim. Bu degani oyiga qancha 3000 dollar ekanda. Rasxodda o'zi. Rasxodda o'zi. Men rasxodim aytaman, ovqat yeb, chunki men dietadaman, bilasiz, dietada yuraman, postepenno o'zimni bizani o'sha zalimizga borganingizni ko'rasiz, biz o'sha healthy food, ya'ni healthy ruscha, o'zbekcha esimdan chiqib ketdi, anu. Dietetik ovqat qiladigan oyiga qilib berishadi bizga oyiga pul to'layman 1000 dollar 1200 dollar to'layman skitga 5 mahal ovqat. Iloji boricha diyeta yurishga harakat qilaman oxirgi payt qiynalaman o'zingiz ham ko'ryapsiz ham buni bolalar bilan o'rtoqlar kelib qoladi yaxshi joyga borasiz yegisi keladi sog'inasiz shunaqa ovqatlarni. Xudo xolasa menimcha yana tushib olaman diyetaga. Ya kunlik rasxodim yana bir marta aytaman 100 dollardan ko'p emas. Bolalar kelib qolsa уже 300 500 shunaqa bo'lib ketadi kunlik. Kun bo'yi hozir ishlaysizda, kim bo'tdan chiqib zalga ketasiz. Charchab qolmaysizmi? Yo'q, charchash yo'q. Men yana bir charchab ofisda ko'p bo'lmayman. Ofisda shu 3-4 soat yo bo'lmasa meeting bo'ladigan bo'lsa bo'laman, yo webinar kuni. Chunki menga hech kim xo'jayin emas. Men o'zim xohlagan paytda kelaman. Men asosan staratsiya qilaman ofisda vaqtida bo'lishga. Bo'lib turish kerak, chunki baribir kontrol qilish kerak. Именно o'zimga tegishli odamlarni. Zalga nechida borasiz? Zal ertalab 6'dan 8 geçe vahli i keçkurun 7'dan 9 geçe. Aha, Nagoya'da zal gibi orası değil mi? Evet, Nagoya'da. Murabbi'yiz ozu Nagoya'da mı ya başı Murabbi'yiz? Yok, Murabbi'yiz Nagoya'da o jujitsi'dan kum, kak bilişim bu için. Bizi bilen yakşı adına şey neyse, ozu bilen bir tormatlı koruşken ama kop bomiydi. Çünkü onun başka joylarda zalları var. Murabbi'yiz Anas digen bolu, ozu UAE varisle de uğruşken, yakşı nemege ege.
Şu Instagram'da galatçılar yan var, kuşlu bayet boyan o zaman. Ya az az yine travması var. Amra billarım kere uzun uzun ne kiosk çıkın alayga. O ya o zaman hayran bop koyan, işte onu ben otursak, aydi mi korsut kendim lan ki, işte onu ya otursak kız yaşlıyım ki. Şuna da. Murabbiylarim keladigan bo'lsa, men murabbiylarim juda ham yaxshi insonlar bo'lgan. Taekwondo payti bokalik Alisher ekan boshlab berganlar. O'zim Toshkentga kelganimda o'zi Botir ekan Zokirov, yangi botdi Billurdan tanismi yo'mi bilmayman, yaxshi insonlar. Doron ekan, Mega Sport. Doron ekan Mega Sport bo'lgan. Shu kitkam rahmatli Urakov. Urakov tanismi yo'q bilmayman kickboksyorda. Sunnat ekan ozgina olgan biz Ilyasovdan. Sunnat ekan ham yaxshi insonlar, ozgina bar borib ketgan. Nima C5 da bo'lardi zali. Murod rahmatli ko'p narsa o'rgatgan menga. Hasan Husalladan ko'p narsa o'rganganman. Bu hammasiga rahmat etib qolaman. Shu insonlar bor ekanki, mana shu sport sohasida biz to'xtamayapmiz. E-sport bitta narsaga ubiditsa qilgan emas, sport bu odamga ne tolka motivatsiya beradi i sog'lom yurasiz, kasal kam bo'lasiz. I yosh anni beradi, yoshroq bo'lib yurasiz. Yosh hech kim ishonmaydi, 38 yosh desam. Alhamdulillah, deymiz. Allohga behisob shukrki, shunaqa vazmoshim bor ekan, trofka ham qilib yuribman, hammasi o'sib ketganmi. Punktuallik Dubayda punktuallik bo'lmasangiz bo'lmaydi. Hamma narsa vaqtida bo'lishi kerak. Ertalab turish kerak, trofka qilish kerak, ishga kelish kerak, zalga borish kerak. Ay, tashab qo'ysangiz, tashab qo'yaverasiz, shu bo'yi ketib qoladi. Shuning uchun shunaqa gaplar. Come with one, two, double.